vasallam mundaq degan: Namazga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldırmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, temkinlikni lozim tutinglar. Tapqıninglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab ta'min qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namazga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldırmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, temkinlikni lozim tutinglar. Tapqıninglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab ta'min qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasai, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majalar. 1314-1315 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qitardik. Rasululloh ularning harakat ovozini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirib qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar, aldırmay, xotirjam, temkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'qildab barmanglar. Tapqıninglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketgani to'liqlab ta'min qilinglar." Ahmad, Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bab. Kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasailar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab olgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib, takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib, yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib, ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda, haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qoptiman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tortib, saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kim qarilgan namozga azan aytadi. Ondan o Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib, ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bab. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Ömer ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Amma Jibril tushib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Ömer ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsili so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi.
Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasai, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozni shundoq burun o'qiydiki, bu chaqda tehi kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlimgan chaqdala asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Tehi zavoldan keyingi soya qaytlanmagan ham yo'qman edi. Yoki hujrning ichiga tehi soya tushgan edi. Narsining soyasi o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336 hadis. İbn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Bamdat namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi." 1337, 1338 hadislar. İbn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq degan: "Peshin namozining vaqti asrning vaqtigacha, asr namozining vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdatning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq degan: "Peshin namozining vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkichi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qlanaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdatning vaqti subuh yorg'andan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz orasidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud to'plagan sahih. 1340 hadismi yuqori o'xshashdir. 1341 hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik tirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhu ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiy xil igiz nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subuhi yorganda bomdaq takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhu ni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichik turib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avval kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shukranda bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdatni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345 hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhu ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiqali igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subuhi yorganda bomdaq takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhu ni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avval kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdatni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozlarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi.
Ondan namazning vaqti to'g'risida savol so'rash qani dedi. U kishi mana men ey Allohning elchisi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning aloqasi vaqtidir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga orqasini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozining kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Sham namozini ro'zchi iftor qilgan chog'da o'qib berdi. Tan namozini shafaq, ya'ni qizillik tuqqanda o'qib berdi. Bomdod namozini ro'zchi taom, sharab harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subiy yorg'anda o'qib berdi. Ertesi menga peshinni her narsaning soyasi o'zidek bir o'xshayotganda o'qib berdi. Asrni bo'lsa, narsaning soyasi o'zidek ikkiga o'xshayotganda o'qib berdi. Shamni yanada o'xshash kun kelishiga o'xshadi. Tunni bo'lsa, kechining avvalgi 3 dan 1 o'qib berdi. Bomdodni bo'lsa, subhini oqatibroq o'qidi. Ondan menga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana bu sendan burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu araliqda o'qisa o'z vaqtida o'qilgan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sayyorlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bak qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizli harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasni bo'lsa, sizlar topgan qizli harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizli harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizli harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizli harorat do'zaxning zahri. Do'zax parvardigoriga bir qismini, yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasni bo'lsa, sizlar topgan qizli harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizli harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq qisib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb, havo issiqchag'ida namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdagahning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi:
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrning kun xili egiz ustidan nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada egiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikka kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili egiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning tehi asr o'qiyotganligini topadi. 1363-hadis. İlahi mundaq deydi: Biz peshin namozini qaytib, asr Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyiga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz tehi hozirlab peshin namozini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u mundaq dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kuniga intizor bo'lib o'tirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dasturib, xuddi qushdek to'rtni chuqib tok-tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechishtiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi. 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi: Biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitdi. Men: "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga shundoq burun o'qigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib: "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ladi deb bilmadi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirildi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishib qoldi deydik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishib qoldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikka kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371-1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandak kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'lib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha vasta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 259-bob. Asr namozi vasta namozidir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandak kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qizdirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandakdan kirib chiqish eqizib turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'lib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha vasta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan va asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi: Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yezib berishini buyurib, sen hafizu as-salavati was-salatul wusta degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganini xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda vusta namozi asr namozi ekanda dedi.
Berra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taolaning qanday mansub qilganini xabar qilib deb berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan billa xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381 hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qandaq kuni Quraysh mushriklerini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki, kun kirib ketganga qadar asl namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh bilan qasamki, aslini men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 260 bab Bamdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular Bamdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari Bamdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandilarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotgan ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab mundaq degan: "Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqasidan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun Bamdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikka qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhabbet qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi." Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lgandan his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun Bamdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi degan bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni Bamdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zaxga kirmaydi." Basra ahlidan bir kishi uningga "Sen bu hadisni Rasulullohdan anglaganmi?" deb so'radi. U anglagan desa, "Haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi anglagan edim. Ikki qulqim anglab, dilim yod etib olgan edi" dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kim kechirki ikki sovuq namozni, ya'ni Bamdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi." Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 261 bab. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Xadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishlar burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 262 bab xuftan namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atilgan xuftan namozini beklashib kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limoqchi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqatishdan burun chaqirdi.
1395 hadis. Ayşe radhiyallohu anha mundaq deydi. Bir kechisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozining kechining hammasi o'tib ketgunga qadar bakli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushohadlik vaqt xuftanning eng afzal vaqti edi dedi. 1396 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qilib oldingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi. Haqiqatan sizlar bu xuftan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turliq emas. Ümmetimga ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib, namozni o'qidi. Muslim, Nasai. 1397 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozidan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kechiktirdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qashimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398 hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohning o'ziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini yarim kechaga kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozini o'qib, yotoqlarini elib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni, ya'ni xuftanni kechining yarimgacha kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzgining oqiga qarab o'tdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud. 1399-1400 hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab, yarim kechaga turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab o'tdim. 1401 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan ben kimida birlik kelgan hamrohlarim bilan billa Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishig'i xuftan namozini o'qilib boradi ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xuftan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rningizda jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Bisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim. 1402 hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan xuftan namozidan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xuftan namozini mushundoq vaqtda o'qish buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining orliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yanchisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xuftanning qanchalik muddat kechirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechisi xuftanni kechirgandek kechirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xuftanni kechirdirish mushaqqat bo'lib 1403-1404 hadis. Jabir ibn Sumrat radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi. Lekin xuftanni sizlarning xuftan namozinglardan sal kechirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kechish namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundoq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409 hadislar. Ayşe radhiyallohu anha mundaq deydi. Mümin ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq namozni shundoq burun o'qiydi-ki, ayollar kasoyalariga yog'angan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim. 1410-1411 hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi. Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri kuchish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xutbani bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi. Oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Qondatni qorong'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun texi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz shon to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Bunday namozning kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Bundaqqa 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozini o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. U namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan hojatga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hammasi bir-birining yo'qsuq urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Bunun mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq ma'lum qilish to'g'risida. 1423
Hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yaş fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigan, bomdod namozini o'qigan, kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasai 1424-25 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir. 1426 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir. 1427, 28, 29, 1430 hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 daraja afzal, ustun qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, andin namozga azon to'plashga buyursam, andin bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, andin men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri semizrek bir tal so'ngakni yoki qo'yning qolchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozg'im kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bu dunyoda bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozidir. Agar ular bu ikki namozga fazilatni bilsa edi, Ömrüm bolsa keletdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirib versam. Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435 hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirib versam deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlar kelmaydi. Hozirmi shundaq bo'lyapti. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266 bab. Azonni anglagan kishiga masjidga kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab opirgan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267 bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437, 1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotidi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'linib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azon to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim aytdi, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda ozsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil ilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobariga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotidi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi.
Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 268 bab. Muazzin azan aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439, 1440 hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi. Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azan tovlanib, bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269 bab. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441, 1442 hadis. Osman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim xutbani namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarimigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1443, 44, 1445 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Allah biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqing turinglar. Muslim diska 1051 hadis, Tirmizi 206 hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 270 bab. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib baqsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilib olishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishimni patiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kelishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdila, uyingning qayerda namoz o'qib berishini yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundaq deydi: Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannati. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 251 bab. Namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yugurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310, 1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314, 1315 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan
Biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilan birga namoz o'qitatdik. Rasulullah ularning harakat ovozini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz qoldirib qoldik" dedi. Ondan Rasulullah mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar aldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, sokuldab barmanglar. Topqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketgani to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bab. Kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganini ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasaiylar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib, takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib, yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib, ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qolibman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tartib saflarini tuzab qoladi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kun qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib, ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bab. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasa'iy to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Ammo Jibril tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsiliy so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam asr namozni shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlangan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soya qaytlanmagan ham o'qimagan edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soya tushgan edi. Narsining soyasi o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336 hadis.
İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bamdat namazını oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namazini oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namazini oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namazini oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namazini oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi." 1337-1338 hadislar. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namozining vaqti asrning vaqtigacha, asr namozining vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namozining vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkichi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti texbardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa texbardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qonaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subi yo'rg'andan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz orqasidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340 hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341 hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik tirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taxi xil igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yo'rganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam havo kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345 hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiqali igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yo'rganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam havo kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga odiqsini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'ni ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Shom namozini ro'zchi iftor qilgan chog'da o'qib berdi.
İftar namazını şafaq, yani qızılıq toqqanda o'qib berdi. Bomdod namazını ro'za tutib, taom, sharob harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subiy yo'rg'anda o'qib berdi. Ertasi manga peshinni har narsaning soyasi o'zidek bir o'xshayotganda o'qib berdi. Asrni bo'lsa, narsaning soyasi o'zidek ikkiga o'xshayotganda o'qib berdi. Shomni yanada o'xshash kun kerishiga o'xshadi. Iftarni bo'lsa, kechining avvalgi 3dan 1da o'qib berdi. Bomdodni bo'lsa, subhini oqatibroq o'qidi. Ondan menga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana bu sendan burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Termiziy, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu oraliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sahih hadislar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bak qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Termiziy, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo suyganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Termiziy, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo suyganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Termiziy, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb, havo issiqcha namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdagahning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrni kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi.
1363 hadis. İlahi mundaq deydi. Biz peshin namazını qaytib, asl Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz "Texi hozirla peshin namazini qaytdik" dedik. U "Hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar" dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u mundaq dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kunga intizor bo'lib o'ltirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dast turib, xuddi qushdek to'tni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechiktiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi." 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi. Biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishig'iga kirsak, u asr o'qitibdi. Men, "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u "Bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qigan Rasulullohning namozidir" dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh "Bo'ladi" deb bilmangdi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirildi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi deydik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari, barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi." Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandaq kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'lib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 259-bob. Asr namozi usta namozdir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandaq kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandaqdan kirib chiqish iqtida turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'lib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan. Ve asrni Sham qit'asining alohida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yozib berishimni buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganda xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salavati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda wusta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib deb berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklarini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki, kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh bilan qasamki, asrni men o'qiy olmadim deb Buthan degan joyga tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 260 bab Bamdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular Bamdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari Bamdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandalarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab mundaq degan: Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqadan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun Bamdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikka qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhafaza qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lganda his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun Bamdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni Bamdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zax kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi deb so'radi. U olgan desa, haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi olgan edim. Ikki qulqum anglab dilim yod olgan edi dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kechirki ikki sovuq namozni, ya'ni Bamdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 261-bab. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 262-bab xufta namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atilgan xufta namozini beklashib kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limoqchi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burun chaqirdi. 1395 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xufta namozini kechining hammasi o'tib ketgunga qadar bekli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat solib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushohadlik vaqt xuftaning eng afzal vaqti edi dedi. 1396 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi:
Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xutdan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qilib oldingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi. Haqiqatan sizlar bu xutdan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turliq emas. Ümmetimga ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim Nasai 1397-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozidan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kichik turdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qishimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohning o'ziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozini yarim kechagacha kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozini o'qib, yotoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni, ya'ni xutdanni kechining yarim kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzgining oqiga qarab o'tdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xutdan namozini saqlab, yarim kechagacha turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab o'tdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kemida birga kelgan hamrohlarim bilan birga Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishig'i xutdan namozini o'qilib boradi ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xutdan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Xushbisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim 1402-hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xutdan namozini mushundoq vaqtda o'qishga buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yon chekisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xutdanning qanchalik muddat kechtirilgani bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechasi xutdanni kechiktirganda kechiktirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xutdanni kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumayt radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi, lekin xutdanni sizlarning xutdan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kechish namozinglarning shon degan ismiga atmaq qarang'u deyish bilan g'olib kelib olmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kechtiribda qarang'uda saqqa shundaq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mu'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim 1410-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi.
Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xutbani bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi, oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Qondatni qorong'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundoq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sham to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Qondat namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Qondatga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bab. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa ixtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda olim qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundoq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan navashtingga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hamisi bir-birining yo'qsug'ini urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'tamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bab. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq ma'lum qilish to'g'risida. 1423
Hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz birovlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yaş fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'u tushgan vaqtga qadar namoz o'qigan, bomdod namozini o'qigan, kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasai 1424-25 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir. 1426 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir. 1427, 28, 29, 1430 hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 darajə afzal, ustun qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, andin namozga azon to'plashga buyursam, andin bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, andin men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri semizrak bir tal so'nakni yoki qo'yning paqalchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozga kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bu dunyoda bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plagan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozidir. Agar ular bu ikki namozga fazilatni bilsa edi, Ömrüm bolsa keletdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirib versam. Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi 1435 hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirib versam deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlarlar kelmaydi. Hozirmi shundaq bo'lyotidi. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266 bab. Azonni anglagan kishiga masjidga kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yetlab opirgan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267 bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotidi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'nib namozga kelatdi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lga o'rgatdi. Azan to'g'rilangan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim erta, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azan to'g'rilangan masjidda jamoat bilan birga muhofaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'rilangan masjidda jamoat bilan birga muhofaza qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringizda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda ozsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil qilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotidi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib safda turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi.
Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 268 bab. Muazzin azan aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439, 1440 hadis. Abu Sha'sai mundaq deydi. Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azan tovlanib, bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269-bab. Bandat bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442 hadis. Osman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim xutbani namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarim-ocha qiyamda turib tunigan bo'ladi. Kim bandatni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1443-1445 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim bandat namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Allah biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqing turinglar. Muslim diska 1051 hadis, Tirmizi 206 hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 270-bab. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'i kelib, "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilib olishni orzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishni fatiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kelishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdila, uyingning qayerda namoz o'qib berishimni yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundaq deydi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannati. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 251-bab. Namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasai, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis.
Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qitardik. Rasululloh ularning harakat ovozini anglab namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirab qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar aldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, sokuldab barmanglar. Topqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketganini to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bab kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganini ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasailar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib, takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib, yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib, ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda, haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qolibman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tartib saflarini tuzab qoladi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kun qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib, ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bab kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Amma Jibril tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsili so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlangan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soya qaytib bermagan ham o'qimagan edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soya tushgan edi. Narsining soyasi o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi.
1336 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bamdat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xuftat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi." 1337-1338 hadislar. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namazının vaqti asrning vaqtigacha, asr namazının vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namazının vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkichi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilishi bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qonaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subi yorgandan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz ortidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340 hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341 hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik kirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga: 'Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan' dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taxi xil igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi." Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam havo issiq kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili egiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345 hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga: 'Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan' dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiqali egiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi." Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam havo issiq kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili egiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga odiqni qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Shom namozini ro'za iftor qilgan chog'da o'qib berdi.
Tüten namazını şafaq, yani qızılıq yoqqanda oqib berdi. Bamdod namazını ro'za tutib, taom, sharob harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subiy yorug'indala oqib berdi. Ertesi manga peshinni her narsaning soyasi o'zidek bir o'xshayotganda o'qib berdi. Asrni bo'lsa, narsaning soyasi o'zidek ikkiga o'xshayotganda o'qib berdi. Shomni yanada o'xshash kun kelishiga o'xshadi. Tüten bo'lsa, kechining avvalgi 3dan 1da o'qib berdi. Bamdodni bo'lsa, subhini aqatibroq o'qidi. Ondan manga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, mana bu senden burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu araliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sahih hadislar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bab. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida. 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bak qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi" deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasni bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri. Do'zax parvardigoriga bir qismini, yana bir qismini yeb ketdi" deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasni bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bab. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb, havo issiqcha namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshinni o'qib qolsak, sajdgohning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bab. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrni kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi.
1363 hadis. İlahi mundaq deydi. Biz peşin namazını qaytib, Anas radhiyallahu anhuning Basradagi uyga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz texi hozirlab peşin namazini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u mundaq dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kuniga intizor bo'lib o'ltirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dast turib, xuddi qushdek to'yatni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechiktiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi. 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi. Biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitdi. Men, "Tag'a, siz o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ladi deb bilmangdi. Bizmi bilmadik. Tugi texi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirildi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishib qoldi deydik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Xadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishib qoldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandak kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'lib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 259-bob. Asr namozi usta namozidir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandak kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandakdan kirib chiqish iqtida turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'lib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan va asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yezib berishini buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganini xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salavati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda usta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taolaning qanday mansub qilganini xabar qilib berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklarini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh bilan qasamki, asrni men o'qiy olmadim deb Butxon degan joyga tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 260-bab Bamdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofaza qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular Bamdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari Bamdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandalarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab bunday degan: Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq-oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqasidan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun Bamdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikqa qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhabbet qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lganda his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xishi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun Bamdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xishi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xoliganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni Bamdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zax kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi deb so'radi. U anglagan desa, haliq kishi menmi guvohlik beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi anglagan edim. Ikki qulqim anglab dilim yodga olgan edi dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kim kechidagi ikki sovuq namozni, ya'ni Bamdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 261-bab. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundoq deydi: Biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 262-bab xufta namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atalgan xufta namozini kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limichi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlar nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burungi chog' edi. 1395 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xufta namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bakli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushu hozirgi vaqt xuftaning eng afzal vaqti edi dedi. 1396 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundoq deydi:
Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qildingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi. Haqiqatan sizlar bu xuftan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turliq emas. Ümmetimge ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim Nasai 1397-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozdan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kechiktirdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qashimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullahning o'ziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozni yarim kechaga kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozlarini o'qib, yotoqlarini elib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni, ya'ni xuftanni kechining yarim kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullahning kumushdan yasalgan uzkining oqiga qarab atdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab, yarim kechaga turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzkining oqiga qarab atdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kemida birga kelgan hamrohlarim bilan birga Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishloq xuftan namozini o'qib borar ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xuftan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Bisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim 1402-hadis. Ibn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xuftan namozini mushunday vaqtda o'qishni buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yon chekisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xuftanning qanchalik muddat kechiktirganligi bayon qilindi desam, u men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechasi xuftanni kechiktirganda kechiktirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xuftanni kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumayt radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi, lekin xuftanni sizlarning xuftan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kech namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundoq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qarang'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim 1411-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi. Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak,
u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni chang tushda kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Qutlanni bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi. Oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Qondatni qorong'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni chang tushda kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sha'an to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbanni kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Qondat namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Qondatga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bunday degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan hojatga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bunday degan: "Ondan hammasi bir-birining yo'qsuq urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'tamga urib qo'yib bunday degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq muomala qilish to'g'risida. 1423-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yass fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi." Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'u tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin, bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi" degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasa'iy. 1424-25 hadislar.
Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir. 1426-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir. 1427, 28, 29, 1430-hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 darajə afzal. Ustun qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, ondan namozga azon to'plashga buyursam, ondan bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, ondan men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri semizrek bir tal so'nakni yoki qo'yning qolchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozga kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bu dunyoda bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608-hadis, Nasai 839-hadis, Muslim Malik to'plagan sahih. 1432-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozdir. Agar ular bu ikki namozning fazilatini bilsa edi, Ömrüm bolsa keletdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirib Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirib deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlar kelmaydi. Hozirmi shundaq bo'lyapti. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266-bab. Azonni anglagan kishiga masjid kelishning vojibligi to'g'risida. 1436-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab apiradigan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'g'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267-bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438-hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotidi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'nib namozga kelatdi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azon to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim aytdi, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringizda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda azsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil ilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotidi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 268-bab. Muazzin azon aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440-hadis. Abu Sha'sa'i mundoq deydi: Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azon to'g'lanib,
Bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishga qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269-bob. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1941-1942 hadis. Osmon radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim xutbandan namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarmigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1943-1945 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Allah biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqinglar. Muslim diska 1051-hadis, Tirmizi 206-hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 270-bob. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448-hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishimni fatiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kelishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdila, uyingning qayerda namoz o'qib berishimni yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundoq deydi: Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannatda. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 251-bob. Namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yugurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315-hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qiyotdik. Rasululloh ularning harakat ovozlarini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirib qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan:
Bundan keyin undaq qilmanglar. Namazga barsanlar aldırmay, xotirjam, temkinlik bilan beringlar. Yugurib, sokuldab barmanglar. Tapqıninglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketgani to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bab. Kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasailar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qolibman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tartib saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kun qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bab. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Ömer ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Amma Jibril tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Ömer ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb uni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsiliy so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujranga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlingan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soat qaytlanmagan ham yo'qmagan edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soat tushmagan edi. Narsining soati o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336 hadis. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bomdod namozini o'qsanglar, uning ado qilingan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi.
Andın peşin namazını oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirguncha. Andın asr namazını oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Andın sham namazını oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Andın xutbat namazını oqsanglar, uning ado qilinadigan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi. 1337-1338 hadislar. İbn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq degan: "Peshin namozining vaqti asrning vaqtigacha, asr namozining vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq degan: "Peshin namozining vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkichi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qonaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subi yorg'andan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz orqasidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340 hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341 hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik tirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xil igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam havo issiq kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345 hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam havo issiq kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga orqasini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Sham namozini ro'zchi iftor qilgan chog'da o'qib berdi. Tan namozini shafaq, ya'ni qizillik yo'qqanda o'qib berdi. Bomdod namozini ro'zchi taom, sharob harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subhi yorg'anda o'qib berdi.
Ertesi bana pişinni her narsanın sayısı özdek bir okşayotganda o'qib berdi. Asrni bo'lsa, narsaning sayısı özdek ikkiga o'xshayotganda o'qib berdi. Shamni yanada o'xshash kun kelishiga o'xshadi. Xuftanni bo'lsa, kechining avvalgi 3dan birida o'qib berdi. Bomdodni bo'lsa, subhini oqartiroq o'qidi. Ondan menga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana bu sendan burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu araliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sahih hadislar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bek qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri. Do'zax parvardigoriga bir qismi, yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbab radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb havo issiqcha namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdagahning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qildik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrning kun hali igiz ustidan nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha hali yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun hali igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi. 1363 hadis.
İlahi mundaq deydi. Biz peshin namazını qaytib, asl Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz "Texi hozirla peshin namazini qaytdik" dedik. U "Hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar" dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u mundaq dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kuniga intizor bo'lib o'ltirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dast turib, xuddi qushdek to'yatni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechishtiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi." 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi: Biz Ömer ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitdi. Men: "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u "Bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qigan Rasulullohning namozidir" dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib: "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh "Bo'ladi" deb bilmangdi. Bizmi bilmadik. Tugi texi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirildi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq holda yedik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq holda yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari, barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandaq kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'ldirib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 259-bob. Asr namozi usta namozidir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandaq kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandaqdan kirib chiqish eqizib turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'ldirib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan va asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi: Aisha radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yozib berishimni buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda menga xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganini xabar qilsam, Aisha radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salavati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda usta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklarini tanlab ayblashga boshlab,
"Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki, kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh bilan qasamki, asrni men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 260-bab Bamdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular Bamdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari Bamdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandalarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab bunday degan: "Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqasidan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun Bamdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikka qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhafaza qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin, ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi." Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lganda kes qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xishi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun Bamdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xishi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xoliganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni Bamdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zaxga kirmaydi." Basra ahlidan bir kishi uningga "Sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi?" deb so'radi. U "Anglagan" desa, "Haliq kishi menmi guvohlik beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi anglagan edim. Ikki qulqim anglab, dilim yod olgan edi" dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Kim kechidagi ikki sovuq namozni, ya'ni Bamdod bilan xuftan namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi." Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 261-bab. Shom namozining tungi vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan namozni o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundoq deydi: Biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 262-bab xuftan namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atalgan xuftan namozini kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limichi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlar nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burungi chaq edi. 1395 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bakli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushu hozirgi vaqt xuftanning eng afzal vaqti edi dedi. 1396 hadis.
İbn Ömer radıyallahu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xutdan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qildingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi. Haqiqatan sizlar bu xutdan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turliq emas. Ümmetimge ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim Nasai 1397-hadis. Ibn Ömer radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozdan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kechiktirdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qashimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullahning o'ziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozini yarim kechaga kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozlarini o'qib, yotoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni, ya'ni xutdanni kechining yarim kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullahning kumushdan yasalgan uzkining oqiga qarab atdim. Rasululloh sol qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xutdan namozini saqlab, yarim kechaga turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzkining oqiga qarab atdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan ben kimide birlik kelgan hamrohlarim bilan billa Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishloq xutdan namozini o'qib borar ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xutdan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Bisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim 1402-hadis. Ibn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xutdan namozini mushunday vaqtda o'qishga buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yon chekisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xutdanning qanchalik muddat kechiktirganligi bayon qilindi desam, u men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechasi xutdanni kechiktirganda kechiktirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xutdanni kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumayt radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi. Lekin xutdanni sizlarning xutdan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. Ibn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Sizlarga yeziliq chorvachi arabiylar kechish namozinglarning shon degan ismiga atmab qarong'u deyish bilan g'olib kelib olmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarong'uda qochqa shundoq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bamdod namozini qarong'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bamdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bamdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim 1410-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi.
Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xutbani bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi. Oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Qondatni qorong'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412, 1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday vaqtda qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sha'an to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Qondat namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Qondatga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa ixtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda olim qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416, 1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan navashtinga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hamisi bir-birining yo'qsug'ini urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420, 1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'tamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq ma'lum qilish to'g'risida. 1423
Hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yaş fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigan, bomdod namozini o'qigan, kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasai 1424-25 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir. 1426 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir. 1427, 28, 29, 1430 hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 daraja afzal, ustun qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, ondan namozga azon to'lashga buyursam, ondan bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, ondan men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri simizrak bir tal so'ngakni yoki qo'yning qolchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozg'im keladi. Lekin shunchalik naf foyda bo'lgan bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozidir. Agar ular bu ikki namozga fazilatni bilsa edi, Ömrüm olsa kiletti. Hakikaten ben mundak masal kılıvatımen. Namazga buyursam tekbir aytılsa, bir kişini buyursam kişiler namaz okup berse, andın men nurgun kişiler bilen otun apırıp namazga cemaat çıkmagan kişilerini öylür bilen koşup köydürüvetsem. Abu Davud, Ahmed, İbn Majah, Bayhaqi. 1435 hadis. İbn Mesud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundoq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berish buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib kuydirvetsam deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlar kelmaydi. Hozirmi shunday bo'lyotdi. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266 bab. Azonni anglagan kishiga masjid kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab apiradigan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'g'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267 bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotdi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'nib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azan to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim erta ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azan to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda azsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil qilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobariga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotdi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi.
Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 268 bab. Muazzin azan aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440 hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi. Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azan tovlanib, bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269-bab. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442 hadis. Osman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim xutbani namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarimigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1443-1445 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Allah biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqing turinglar. Muslim diska 1051 hadis, Tirmizi 206 hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 270-bab. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikka ruxsat qilish. 1446-47-1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishni fatiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kirishga izn berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdila, uyingning qayerda namoz o'qib berishimni yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana ba'zisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundaq deydi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikka qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannati. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 251-bab. Namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis.
Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qitardik. Rasululloh ularning harakat ovozini anglab namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirab qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar aldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'kuldab barmanglar. Topqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketganini to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bab kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganini ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasailar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib, takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib, yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib, ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda, haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qoptiman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tartib saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kun qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib, ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bab kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Ammo Jibril tushib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsili so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydiki, bu chaqda taxiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlangan chaqdala asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taxiy zavoldan keyingi soat qaytlanmagan ham yo'qman edi. Yoki hujrning ichiga taxiy soat tushgan edi. Narsining soati o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi.
1336 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bamdat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi." 1337-1338 hadislar. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namazının vaqti asrning vaqtigacha, asr namazının vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namazının vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkichi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti texi bardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa texi bardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qonaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subi yorgandan boshlab kun chiqicha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz ortidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340 hadismi yuqori o'xshashdir. 1341 hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik kirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radıyallahu anhu mundaq deydi: "Bir kishi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den namazning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radıyallahu anhu'ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xili igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radıyallahu anhu'ni peshinga so'yitib, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hava kunlarda peshinni so'yitib o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shukranda bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345 hadis. Burayda radıyallahu anhu mundaq deydi: "Bir kishi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radıyallahu anhu'ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xili igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radıyallahu anhu'ni peshinga so'yitib, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hava kunlarda peshinni so'yitib o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem namozlarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem namozlarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Jibril menga Baytullahda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga ariqsini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'ni ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Sham namozini ro'zchi iftor qilgan chog'da o'qib berdi.
Tüpten namazını şafaq, yani qızılıq yoqqanda oqib berdi. Bamdod namazını ro'za tutishib taom, sharob harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subiy yo'rg'anda o'qib berdi. Ertasi manga peshinni har narsaning soyasi o'zidek bir o'xshayotganda o'qib berdi. Asrni bo'lsa, narsaning soyasi o'zidek ikkiga o'xshayotganda o'qib berdi. Shomni yanada o'xshash kun kerishiga o'xshadi. Tüpten bo'lsa, kechining avvalgi 3dan birida o'qib berdi. Bamdodni bo'lsa, subhini oqatibroq o'qidi. Ondan menga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana bu sendan burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu oraliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sayyorlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida. 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bek qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini, yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb, havo issiqchada namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdgohning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrning kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi.
1363 hadis. İlahi mundaq deydi. Biz peshin namazini qaytib, asl Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz texi hozirlab peshin namozini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u mundaq dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kuniga intizor bo'lib o'ltirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dasturib, xuddi qushdek to'tni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechiktiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi. 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi. Biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitdi. Men, "Ey tog'a, siz o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ladi deb bilmangdi. Bizmi bilmagandik. Tugi texi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirıldi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi deydik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qitdik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qitdi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari, barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371-1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandaq kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning o'ylariga, qabrlariga o'tni to'ldirib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha vostan namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 259-bob. Asr namozi vostan namozidir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandaq kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandaqdan kirib chiqish iqtida turib, Alloh ularning o'ylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'ldirib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha vostan namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan. Va asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yozib berishini buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganda xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda wusta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklarini tanlab ayblashga boshlab,
Ey Allah'ның elçisi, Allah bilan qasamki, kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allah bilan qasamki, asrni men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin sham namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 260-bab Bamdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular Bamdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari Bamdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Allah Taala bilib turib ulardan bandilarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab bundoq degan: "Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqasidan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allah'ni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun Bamdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikqa qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhafaza qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allah'ni ayga o'xshatmagan, balki ay cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi ay bilan birga bo'lgandan kes qilgan. Allah uningdan katta ulug'dir, o'xishi yo'qdir. Hammasi o'zini Allah bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun Bamdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xishi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xoliganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni Bamdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zaxga kirmaydi." Basra ahlidan bir kishi uningga "Sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi?" deb so'radi. U "Olgan" desa, "Haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi olgan edim. Ikki qulqim anglab, dilim yod etib olgan edi" dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Kim kechidagi 2 sovuq namozni, ya'ni Bamdod bilan xuftan namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi." Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 261-bab. Sham namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sham namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan namozni o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundoq deydi: Biz sham namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz sham namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 262-bab xuftan namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kecha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atalgan xuftan namozini beklashib kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limochi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burungi chaq edi. 1395-hadis. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bekli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushu hozirgi vaqt xuftanning eng afzal vaqti edi dedi. 1396-hadis.
İbn Ömer radıyallahu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qutdan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qildingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi. Haqiqatan sizlar bu qutdan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turliq emas. Ümmetimge ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim Nasai 1397-hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qutdan namozdan mashg'ul bo'lib qolib, bakli kichik turdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qishimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radıyallahu anhu'dan Resulullah'ның üzüki doğrusida sorganlığında o mundaq dedi. Bir qatim Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qutdan namazını yarım kechigacha kechiktirib, ondan kelib haqiqatan kishilar namozlarini o'qib, yataqlarini elib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni yana xutdanni kechining yarım kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullah'ның kümüşten yasalgan üzgünün aqqiga qarab atdim. Rasulullah sol qo'lining namsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud. 1399-1400-hadis. Anas radıyallahu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasulullah sallallahu alayhi ve sellemni xutdan namozga saqlab, yarim kechigacha turdik. Ondan Rasulullah kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kümüşten yasalgan üzgünün aqqiga qarab atdim. 1401-hadis. Abu Musa radıyallahu anhu'dan ben kimide birlik kelgan hamrohlarim bilan billa Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishloq xutdan namozini o'qib borar ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xutdan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Bisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim. 1402-hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xutdan namozini mushunday vaqtda o'qishga buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbas bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yon chekisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar astım emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xutdanning qanchalik muddat kechirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechisi xutdanni kechirganda kechirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xutdanni kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumrat radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi. Lekin xutdanni sizlarning xutdan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Sizlarga yezliq charuvchi arabiylar kechish namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelbolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundoq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qarang'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim. 1410-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi.
Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xutbani bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi, oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Qondatni qorong'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundoq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni cho'ngchida kun qarilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sham to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Qondat namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Qondatga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa xudo qilg'usining qandoq qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda olim qandoq bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi put-qo'llari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundoq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana nafla ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan navashtingga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan. Sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hamisi bir-birining yo'qsuq urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'tamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qilg'usining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq ma'lum qilish to'g'risida. 1423
Hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz birovlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yaş fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigan, bomdod namozini o'qigan, kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasai 1424-25 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir. 1426 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir. 1427, 28, 29, 1430 hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 daraja afzal, ustun qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, andin namozga azon to'plashga buyursam, andin bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, andin men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yvassam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri semizrak bir tal so'nakni yoki qo'yning qalchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozg'im kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bunyod bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozidir. Agar ular bu ikki namozning fazilatini bilsa edi, Ömrüm bolsa keletdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib berib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirvassam. Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi 1435 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirvassam deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlarlar kelmaydi. Hozirmi shunday bo'lyapti. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266 bab. Azonni anglagan kishiga masjid kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab apiradigan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'g'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267 bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437, 1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotidi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'nib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azon to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim erta, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda azsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil qilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobariga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotidi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi.
Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 268 bab. Muazzin azan aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440 hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi. Biz masjidda o'ltirdik. Bir kishi azan tovlanib, bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269-bab. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442 hadis. Osman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim xutbani namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarmigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1443-1445 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Allah biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqing turinglar. Muslim diska 1051 hadis, Tirmizi 206 hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 270-bab. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446-47, 1448 hadis. Radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavm orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib baqsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilishini arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishni fatiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kelishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdilar, uyingning qayerda namoz o'qib berishini yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning razosini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini rozi maqsad qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zini deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundaq deydi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannatda. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 251-bab. Namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yurib kelishni cheklash to'g'risida. 1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab namaz qilinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis.
Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qitardik. Rasululloh ularning hareket ovozini anglab namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirab qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar aldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'kuldab barmanglar. Topqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketgani to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bab kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasailar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qolibman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tartib saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kim qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bab kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Ammo Jibril tushib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb uni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsiliy so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlingan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soat qaytlanmagan ham yo'qmagan edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soat tushgan edi. Narsining soati o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi.
1336 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bamdat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi." 1337-1338 hadisler. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namazının vaqti asrning vaqtigacha, asr namazının vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Peshin namazının vaqti kun qayrilgandan boshlab kişinin sayısı özünün oxşidek sükücü boladı. Əsrinin vaxtı kirib qalmışla peşin vaxtı texibardır. Əsrinin vaxtı gün sarğayıb qalmışla oxulusu boladı. Gün yani qızıllıq qayıb qalmışla texibardır. Gün kirişi bilanla oxuludu. Qızıllıq yoxlanaman ötüb getidu. Xütlanın vaxtı keçinin otturuq yerimğaçı boladı. Bamdatның vaxtı sübü yorğandan başlap gün çıxıca. Gün çıxıb qalsa namazdan toxtab turub gün çıxıb gün haqiqi çıxıb bolğanda oxuludu. Çünki gün şeytanның 2000 göz arasından çıxıdı. Biz bunu çöndürüp bolğan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud toplagan sahih. 1340 hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341 hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik kirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radıyallahu anhu mundaq deydi: "Bir kishi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den namazning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radıyallahu anhu'ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xil igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lganda tanga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda banda takbir etishga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radıyallahu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hava kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdatni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345 hadis. Burayda radıyallahu anhu mundaq deydi: "Bir kishi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den namazning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radıyallahu anhu'ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xili igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lganda tanga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda banda takbir etishga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radıyallahu anhu'ni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hava kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdatni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Jibril menga Baytullahda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga orqasini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Sham namozini ro'z iftor qilgan chog'da o'qib berdi.
İftar namazını şafaq, yani qızılıq yoqqanda o'qib berdi. Bomdod namazını ro'za tutishib, taom, sharob harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subiy yo'rg'anda o'qib berdi. Ertasi manga peshinni har narsaning soyasi o'zidek bir o'xshayotganda o'qib berdi. Asrni bo'lsa, narsaning soyasi o'zidek kichikka o'xshayotganda o'qib berdi. Shomni yanada o'xshash kun kerishiga o'xshadi. Iftorni bo'lsa, kechining avvalgi 3dan birida o'qib berdi. Bomdodni bo'lsa, subhini oqatibroq o'qidi. Ondan menga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana bu sendan burungi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu oraliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sahih hadislar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bak qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo suyganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davrlarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo suyganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini, yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda, yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbab radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb havo issiqchig'i namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdagahning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrni kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi.
1363 hadis. İlahi mundaq deydi. Biz peshin namazını qaytib, asl Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz "Deha hozirla peshin namazini qaytdik" dedik. U "Hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar" dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u mundaq dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kuniga intizor bo'lib o'ltirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dast turib, xuddi qushdek to'yatni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechiktiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi." 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi. Biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishig'iga kirsak, u asr o'qitibdi. Men, "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u "Bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qiydigan Rasulullohning namozidir" dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh "Bo'ladi" deb bilmangdi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirıldi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq holda yedik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq holda yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi." Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandak kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'ldirib chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 259-bob. Asr namozi usta namozidir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandak kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandakdan kirib chiqish eqizib turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'ldirib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan. Va asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yozib berishimni buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganini xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga "Hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin" deb o'qib berib, "Men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ana shunday anglagan edim" dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat "Hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin" deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, "Hafizu as-salati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin" deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda usta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taolaning qanday mansub qilganini xabar qilib berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklarini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Alloh bilan qasamki asrni men o'qiy olmadim" deb
Buthan degan joyga tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 260-bab Bamdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofaza qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular Bamdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari Bamdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandalarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab mundaq degan: Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq-oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqadan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun Bamdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikqa qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhabbet qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Davud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lgandan kes qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun Bamdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mo'minlarning ko'rish to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni Bamdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zax kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga "Sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi?" deb so'radi. U olgan desa, "Haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi olgan edim. Ikki qulqum anglab dilim yodga olgan edi" dedi. Ahmad, Muslim, Abu Davud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kechidagi ikki sovuq namozni, ya'ni Bamdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 261-bab. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390-hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391-hadis. 1392-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 262-bab xufta namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atalgan xufta namozini kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limichi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlar nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burungi chaq edi. 1395-hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xufta namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bakli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushu hozirgi vaqt xuftaning eng afzal vaqti edi dedi. 1396-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xufta namozini saqlab turdik.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul bo'ldingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi. Haqiqatan sizlar bu xuddi namozga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab tururliq emas. Ummatimga ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mushtarat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim Nasai 1397-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozdan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kechiktirdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qashimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohning o'ziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozni yarim kechaga kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozlarni o'qib, yotoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni, ya'ni xutdanni kechining yarim kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzkining oqiga qarab atdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xutdan namozga saqlab, yarim kechaga turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab atdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kemida birga kelgan hamrohlarim bilan birga Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishloq xutdan namozini o'qib borar ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xutdan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Bisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim 1402-hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xutdan namozini mushunday vaqtda o'qishga buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yon chekisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xutdanning qanchalik muddat kechiktirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechasi xutdan kechiktirganda kechiktirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xutdan kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumrat radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi, lekin xutdanni sizlarning xutdan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kechish namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelib olmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundaq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1408-1409-1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim 1411-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi. Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi.
Asrni kun xili egiz nuri kushish chog'da o'qiydi. Shonni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xutbani bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi. Oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Bomdodni qorong'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundoq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday vaqtda qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni chong tushda kun qilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun texi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sha'an to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Bomdod namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Bomdodga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bab. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda olim qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilan o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundoq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, sen namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozni o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan navashtingga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilan o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hamisi bir-birining yo'qsini urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'tamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, haling qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bab. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Buni mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq muomala qilish to'g'risida. 1423-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi." Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'u tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin, bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi" degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasa'iy. 1424-25 hadislar.
Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir. 1426-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir. 1427, 28, 29, 1430-hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 darajə afzal, ustun qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, andin namozga azon to'plashga buyursam, andin bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, andin men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri simizrak bir tal so'nakni yoki qo'yning paqalchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozga kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bu dunyoda bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608-hadis, Nasai 839-hadis, Muslim Malik to'plagan sahih. 1432-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozdir. Agar ular bu ikki namozdagi fazilatni bilsa edi, Ömrüm bolsa keletdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirib Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirib deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlarla kelmaydi. Hozirmi shundaq bo'lyapti. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266-bab. Azonni anglagan kishiga masjidga kelishning vojibligi to'g'risida. 1436-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab apirgan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'g'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267-bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438-hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotdi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'linib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azon to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim erta ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringizda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda azsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil ilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotdi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'ilgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 268-bab. Muazzin azon aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440-hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi: Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azon to'g'lanib,
Bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269-bob. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442 hadis. Osmon radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim xutbani namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarmigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1443-1445 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Alloh biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqinglar. Muslim diska 1051-hadis, Tirmizi 206-hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 270-bob. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikka ruxsat qilish. 1446, 47, 1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavm orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib baqsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishni fotiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izn so'radi. Men kelishga izn berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdilar, uyingning qayerda namoz o'qib berishini yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshunqani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zini deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundoq deydi: Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikka qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannatda. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 251-bob. Namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yugurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qiyotdik. Rasululloh ularning harakat ovozini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz qoldirib qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar, aldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'qildab bormanglar. Tapqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketgani to'liqlab kamil qilinglar."
Ahmad Beyhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 252 bab. Kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasailar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozga oyda turib takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qolibman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tortib saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kim qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib ondan takbir aytadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 253 bab. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 254 bab 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Amma Jibril tushib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb uni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsiliy so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majahlar to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujranga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlingan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soat qaytlanmagan ham yo'qmagan edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soat tushmagan edi. Narsining soati o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336 hadis. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bomdod namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi.
Andın şam namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti şafaq g'oyib bo'lguncha. Andın xutbat namazını oqsanglar, onun ada qılınğan vaqti yarim kecha bo'lguchi bo'ladi. 1337-1338 hadislar. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Pishin namazının vaqti asrning vaqtigacha, asr namazının vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi." 1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem undaq degan: "Pishin namazının vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkuchi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, pishin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qlanamon o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subi yorgandan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz orqasidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340-hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341-hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik kirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radıyallahu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radıyallahu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taxi xil igiz nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radıyallahu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam havo kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345-hadis. Burayda radıyallahu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radıyallahu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiqali igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radıyallahu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radıyallahu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam havo kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Sham namozini shafaq ya'ni qizillik qayib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radıyallahu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga ariqni qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Sham namozini ro'za iftor qilgan chog'da o'qib berdi. Tan namozini shafaq, ya'ni qizillik yo'qganda o'qib berdi. Bomdod namozini ro'za taom, sharab harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subhi yorg'anda o'qib berdi. Әтсі маңа пешінне әр нәрсінің сайысы өзідек бір оқшыр еткенді оқып берді. Әсірні болса, нәрсінің сайысы өзідек чикке оқшыр еткенді оқып берді. Шамны яныла оқшаш күн кершіге оқшыды. Құтанны болса, кешінің әуелгі 3-тен бірді оқып берді. Бомдатны болса, сүбхейін ақат бірақ оқыды.
Ondan menga qarab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, mana bu sendan burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Davud, Tirmiziy, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu araliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sahih hadislar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida. 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bek qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi" deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmiziy, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmiziy, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri. Do'zax parvardigoriga bir qismi, yana bir qismini yeb ketdi" deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir 2 nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmiziy, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb, havo issiqchog'i namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshinni o'qib qolsak, sajdgohning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qildik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrning kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi. 1363 hadis. Ilohi bunday deydi: Biz peshin namozini qaytib, Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyiga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz texi hozirla peshin namozini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u bunday dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan:
Agar ashu munofiqning namozidir. U bo'lsa kuniga intizor bo'lib o'tirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dast turib, xuddi qushdek to'tni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechishtiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi. 1364-hadis. Abu Umama mundaq deydi: Biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitibdi. Men, "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ladi deb bilmadi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirıldi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi deydik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari, barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandaq kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning o'ylariga, qabrlariga o'tni to'lib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 259-bob. Asr namozi usta namozidir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandaq kuni mushriklardan bo'lgan aksab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandaqdan kirib chiqish iqtida turib, Alloh ularning o'ylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'lib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan. Ve asrni Sham qit'asining alıqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi: Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yezib berishimni buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganda xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salavati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda wusta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan billah xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklerini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki, kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh bilan qasamki, asrni men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 260-bob. Bomdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida.
1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular bomdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari bomdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandilarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyga qarab mundaq degan: Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkora ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqadan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun bomdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikqa qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhabbet qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lgandan his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun bomdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mo'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni bomdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zax kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi deb so'radi. U olgan desa, haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan men olgan edim. Ikki qulqim anglab dilim yod olgan edi dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kechirki ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xuftan namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 261-bob. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 262-bob. Xuftan namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atilgan xuftan namozini kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limichi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namoz saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burun chaqirdi. 1395-hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bir kechisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bakli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushohadlik vaqt xuftanning eng afzal vaqti edi dedi. 1396-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul bo'ldingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi:
Haqiqatan sizlar bu xutda namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab tururliq emas. Ummatimga ig'ir kelib, mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim Nasai 1397-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutda namozidan mashg'ul bo'lib qolib, baklik turdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qishimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohning uziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutdan namozni yarim kechagacha kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozlarni o'qib, yatoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni yana xutdanni kechining yarimgacha kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzgining oqiga qarab atdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xutda namozini saqlab, yarim kechagacha turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab atdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kemida birga kelgan hamrohlarim bilan birga Budxon degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishig'i xutda namozini o'qilib boradi ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ishi chiqib qolib, xutda namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Xushbisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim 1402-hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men atoqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutda namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xutda namozini mushunday qilib o'qish buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yanchisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xutdaning qanchalik muddat kechiktirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechasi xutdani kechiktirganda kechiktirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xutdani kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumrat radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi. Lekin xutdanni sizlarning xutdan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kech namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelbolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundaq deyishdi." Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bamdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bamdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bamdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim 1411-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi. Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngishda kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shonni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xutbani bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi. Oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Qondatni qorong'u chog'da o'qiydi dedi.
Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412, 1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni chang tushda kun qilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sha'an to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Bomdod namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tuna oladigan chog'da qaytadi. Bomdodga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264 bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qilishning qanday qilishi. 1415 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda olim qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah. 1416, 1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan navashtingga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan. 1419 hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutsuq urib qo'yib bundaq degan: "Ondan hamisi bir-birining yutsuq urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'i, Ibn Hibban. 1420, 1421 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265 bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qilg'uchining qanday qilishi. 1422 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'i, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq ma'lum qilish to'g'risida. 1423 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yaş fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi." Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin, bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi" degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasa'i. 1424-25 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir." 1426 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir."
1427, 28, 29, 1430 hadislar. İbn Ömer radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Cemaat bilan birga o'qigan namoz, yolg'iz o'qigan namozdan 27 darajə afzal, üstün qilinadi. Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, ondan namozga azon to'lashga buyursam, ondan bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, ondan men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yvassam deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri simizrak bir tal so'nakni yoki qo'yning qolchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozg'im kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bunyod bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu. Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozdir. Agar ular bu ikki namozning fazilatini bilsa edi, ömrüm bolsa keletdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib berib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirvassam. Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirvassam deyman. Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlarlar kelmaydi. Hozirmi shunday qilyapti. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266 bab. Azonni anglagan kishiga masjid kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab opiradigan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'g'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267 bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437, 1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotidi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'linib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azan to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim erta, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azan to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azan to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda ozsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil ilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotidi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 268 bab. Muazzin azan aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439, 1440 hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi: Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azan to'g'lanib bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishga qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269 bab. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati.
1941-1942 hadis. Osman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim quttandan namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarmigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1943-1945 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Alloh biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chingtiringlar. Muslim diska 1051-hadis, Tirmizi 206-hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutta namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 270-bab. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berish qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozga qilishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishni patiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kirishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdilar, uyingning qayerda namoz o'qib berishimni yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bunday demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundoq deydi: Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini, roziqini talab qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannatda. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 251-bab namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yugurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay menib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qiyotdik. Rasululloh ularning harakat ovozini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz qoldirib qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar, aldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'qildab bormanglar. Tapqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketgani to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad, Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252-bab kishilar namozga qachon o'rnidan turdi?
1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namazga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasaiylar to'plagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namazga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namazga chiqishdan burun saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qolibman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burun kishilar saf tartib saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kun qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib ondan takbir aytadi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253-bob. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasa'iy to'plagan. Sahih. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254-bob 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Amma Jibril tushib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsiliy so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Nasa'iy, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlangan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soya qaytib bermagan ham yo'qman edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soya tushgan edi. Narsining soyasi o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336 hadis. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bomdod namozini o'qisanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namozini o'qisanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namozini o'qisanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namozini o'qisanglar, uning ado qilinadigan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namozini o'qisanglar, uning ado qilinadigan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi. 1337-1338 hadislar. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan:
Peshin namozining vaqti asrning vaqtigacha, asr namozining vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shomning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqqichi bo'ladi. 1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Peshin namozining vaqti kun qayrilgandan boshlab, kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkuchi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qlanaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subi yorgandan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib kun haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz ortidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340-hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341-hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik tirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xil igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitib, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam havo issiq kunlarda peshinni so'yitib o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345-hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun texi xili igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tunga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam havo issiq kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan ashu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga orqasini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Shom namozini ro'za iftor qilgan chog'da o'qib berdi. Tan namozini shafaq, ya'ni qizillik to'qqanda o'qib berdi. Bomdod namozini ro'za taom, sharob harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subhi yorg'anda o'qib berdi. Әтсі маңа пешінне әр нәрсінің сайысы өзідек бір оқшығы еткенді оқып берді. Әсірні болса, нәрсінің сайысы өзідек кішікке оқшығы еткенді оқып берді. Шамны яныла оқшаш күн керісіге оқшыды. Құтанны болса, кешінің әуелгі 3-тен бірді оқып берді. Бамдатны болса, сүбхейін ақатыпырақ оқыды. Ondan маңа қарап: "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bana bu senden burunqı peygamberlerinin namaz okuyduğu vakti idi. Namazın vakti muşu 2 gündeki 2 xil vaqtının arasındaki vaqtdır" dedi. Ahmet, Abu Dawud, Tirmizi, Hakim toplagan. Sahih.
To'g'ri, shu araliqda o'qisa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sayyatsizlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255-bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bek qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir ikki nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Termizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismi, yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir ikki nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256-bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb havo issiqchig'i namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdgohning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257-bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrning kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi. 1363 hadis. Ilohi bunday deydi: Biz peshin namozini qaytib, asr Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyiga kirdik. Uning uyi masjidning yonida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz texi hozirlab peshin namozini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u bunday dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kunga intizor bo'lib o'tirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dasturib, xuddi qushdek to'yatni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni bakli kechishtirdi. Bo'libmi asrni
Allah'ni eslemaydi. 1364 hadis. Abu Umame mundaq deydi. Biz Ömer ibn Abdülaziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitibdi. Men, "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desem, bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga shunday burun o'qigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365 hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishlarini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ludi deb bilmadi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirıldi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq qoldi deydik. 1366-67 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq qoldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari, barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372 hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandak kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'ldirib chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 259-bob. Asr namozi usta namozdir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377 hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandak kuni mushriklardan bo'lgan aksab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandakdan kirib chiqish iqtida turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'ldirib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan. Ve asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 1378 hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yezib berishini buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganda xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri ve qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379 hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati ve salatul wusta ve salatul asri ve qumu lillahi qanitin deb nazil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salavati ve salatul wusta ve qumu lillahi qanitin deb nazil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda wusta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nazil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib deb berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381 hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklerini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh bilan qasamki asrni men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin sham namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 260-bob Bomdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan.
Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular bomdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari bomdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandilarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab bunday degan: "Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqasidan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun bomdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikka qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhafaza qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lganda his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun bomdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni bomdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zaxga kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga "Sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi?" deb so'radi. U "Olgan" desa, "Haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan menmi olgan edim. Ikki qulqim anglab, dilim yod etib olgan edi" dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kim kechidagi ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 261-bob. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism. 262-bob. Xufta namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atilgan xufta namozini beklashib kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limoqchi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burun chaqirdi. 1395 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xufta namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bekli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat solib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushohadlik vaqt xuftaning eng afzal vaqti edi dedi. 1396 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xufta namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qilib oldingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi: haqiqatan sizlar bu xufta namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turmoq emas. Ummatimga ig'ir kelib mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga berib namozni o'qidi. Muslim, Nasai. 1397 hadis.
İbn Ömer radıyallahu anhu mundaq deydi. Bir kechisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozidan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kichik turdi. Biz masjidda mugdab qilib, andin uyg'ondik. Andin yana mugdab qilib, andin yana uyg'ondik. Andin Rasululloh qishimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radıyallahu anhudan Resulullah'ның üzüki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini yarim kechaga kechiktirib, ondan kelib, haqiqatan kishilar namozlarni o'qib, yotoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni yana xuftanni kechining yarimgacha kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzkining oqiga qarab o'tdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud. 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab, yarim kechaga turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab o'tdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kimida birlik kelgan hamrohlarim bilan billa Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishig'i xuftan namozini o'qilib boradi ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ishi chiqib qolib, xuftan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Xushbisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim. 1402-hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men ataqqa kishilar atamat deydigan xuftan namozini imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xuftan namozini mushundoq vaqtda o'qish buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yanchisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xuftanni qanchalik muddat kechirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechisi xuftanni kechirgandek kechirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xuftanni kechirdirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumrat radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi. Lekin xuftanni sizlarning xuftan namozinglardan sal kechirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kech namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundoq deyishdi." Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim. 1411-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi. Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngishda kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xuftanni bo'lsa, kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi, oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Bomdodni qarang'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413-hadislar. 1414-hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men dadam bilan billa Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim.
Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozni qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslami radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni chong tushda kun qilgan chog'da o'qiydi. Aslini o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sha'an to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Bomdod namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Bomdodga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda holing qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmizi, Ibn Majah. 1416-1417-hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozini o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. U namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan hojatga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hamisi bir-birining yo'qsuq urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421-hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq muomala qilish to'g'risida. 1423-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yass fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi." Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'u tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin, bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi" degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasa'iy. 1424-25-hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir." 1426-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir." 1427-28-29-1430-hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 daraja afzal, ustun qilinadi."
Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, ondan namozga azon to'lashga buyursam, ondan bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, ondan men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yvassam" deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri simizrak bir tal so'nakni yoki qo'yning qolchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozg'im keladi. Lekin shunchalik naf foyda bunyod bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu. Buxoriy 608-hadis, Nasai 839-hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozdir. Agar ular bu ikki namozning fazilatini bilsa edi, ömrüm bolsa keladi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib berib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirvassam." Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435-hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: "Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirvassam deyman." Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlarlar kelmaydi. Hozirmi shunday qilyotdi. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266-bob. Azonni anglagan kishiga masjidga kelishning vojibligi to'g'risida. 1436-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yo'tlab opirgan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267-bob. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438-hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotdi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'nib namaz namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azan to'g'rilangan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim aytdi, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azan to'g'rilangan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'rilangan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda azsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil qilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotdi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 268-bob. Muazzin azan aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440-hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi: Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azan to'g'lanib bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishga qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269-bob. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442-hadis. Osmon radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim xutbandan namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarmigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi.
Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad Muslim 1943-1945 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Alloh biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqinglar. Muslim diska 1051-hadis, Tirmizi 206-hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 270-bob. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berish qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilishini arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishni fatiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kirishga izn berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdila, uyingning qayerda namoz o'qib berishimni yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana ba'zisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zini deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundoq deydi: Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini, roziqini talab qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannati. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 251-bob namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasai, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qiyotdik. Rasululloh ularning harakat ovozlarini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirab qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundoq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar, oldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'qildab bormanglar. Tapqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketganini to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad, Bayhaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252-bob kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad
Beyhaqi, Buxari, Muslim, Abu Davud, Nasailer toplagan sahih. 1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burunla saflarni tuzab bo'lgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozgohida turib takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirqidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib, yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib, ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda, haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qoptiman dedi. 1320 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burunla kishilar saf tartib, saflarini tuzab qo'yadi. 1321 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kim qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib ondan takbir aytadi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253 bob. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322 hadis. 1323-1324 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasai to'plagan. Sahih. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254 bob 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Umar ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Amma Jibril tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Umar ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozning vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsiliy so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasai, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335 hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozni shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlangan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soya qaytlanmagan ham o'qimagan edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soya tushgan edi. Narsining soyasi o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336 hadis. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bomdod namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirgicha. Ondan asr namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi. 1337-1338 hadislar. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Peshin namozining vaqti asrning vaqtigacha, asr namozining vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, tunning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi.
1339 hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Peshin namozining vaqti kun qayrilgandan boshlab, kishining soyasi o'zining o'qishidek sukutchi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa, o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa, xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qonaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdatning vaqti subi yorgandan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa, namozdan to'xtab turib, kun chiqib kun haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz orqasidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340-hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341-hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik kirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345 hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taxi xil igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tanga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdaq takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitib, ya'ni sal kichiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avval kunlarda peshinni so'yitib o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shuklanni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdatni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345-hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga: "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhuni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiqali igiz, nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tanga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subhi yorganda bomdaq takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhuni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avval kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdatni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi: "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga orqasini qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Shom namozini ro'za iftor qilgan chog'da o'qib berdi. Tan namozini shafaq, ya'ni qizillik yo'qganda o'qib berdi. Bomdod namozini ro'za taom, sharab harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subhi yorganda o'qib berdi. Әтсі маңа пешінне әр нәрсінің сайысы өзідек бір оқшыр еткенді оқып берді. Әсірі болса, нәрсінің сайысы өзідек кішікке оқшыр еткенді оқып берді. Шамны яныла оқшаш күн кершіге оқшыды. Құттанны болса, кешінің әввелгі 3-тен бірді оқып берді. Бамдатны болса, сүбхейін ақатыпырақ оқыды. Ondan bana qarab: "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, mana bu senden burunqi payg'ambarlarning namoz o'qiydigan vaqti edi. Namozning vaqti mushu 2 kundagi 2 xil vaqtning orasidagi vaqtdir" dedi. Ahmad, Abu Dawud, Tirmizi, Hakim to'plagan. Sahih. To'g'ri. Shu oraliqda o'qsa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sayyohlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi.
ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek aldiraydi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 255 bob. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo bak qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir ikki nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal suyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo suyganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davillarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo suyganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini, yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir ikki nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa sizlar topgan qattiq sovuq shudir." Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 256 bob. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbob radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, "Sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi" deb, havo issiqchog'i namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshinni o'qib qolsak, sajdgohning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 257 bob. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrni kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib, Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi. 1363 hadis. İlahi bunday deydi: Biz peshin namozini qaytib, Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyiga kirdik. Uning uyi masjidning yanida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz texi hozirlab peshin namozini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u bunday dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kunga intizor bo'lib o'ltirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dast turib, xuddi qushdek to'yatni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni beklik kechiktiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi. 1364 hadis. Abu Umama bunday deydi:
Biz Ömer ibn Abdülaziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitibdi. Men, "Ey tog'a, sizlar o'qigan bu namoz qanday namoz?" desam, u bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ladi deb bilmangdi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirildi. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi deydik. 1366-67-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq oldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari, barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372-hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandaq kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'ldirib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 259-bob. Asr namozi usta namozdir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377-hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandaq kuni mushriklardan bo'lgan Ahzab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandaqdan kirib chiqish eqida turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'ldirib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan va asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim. 1378-hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi: Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yezib berishini buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganda xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379-hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati va salatul wusta va salatul asri va qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda usta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib deb berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga xeyli uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381-hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklarini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki, kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh bilan qasamki, asrni men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tahorat oldi. Bizmi tahorat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin shom namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 260-bob. Bomdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382-1383-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular bomdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari bomdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi.
Alloh taolo bilib turib ulardan bandilarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai. 1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyga qarab bunday degan: "Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkora ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqadan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun bomdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikqa qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhabbet qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Davud, Nasai, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lgandan his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun bomdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mo'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi degan bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni bomdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zax kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi deb so'radi. U olgan desa, aniq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan men olgan edim. Ikki qulqim anglab dilim yod olgan edi dedi. Ahmad, Muslim, Abu Davud, Nasai. 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kim kechidagi ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 261-bob. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390-hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amalla o'qiydi. 1391-hadis. 1392-hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 262-bob. Xuftan namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394-hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: bir kecha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atilgan xuftan namozini kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'g'rimichi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namoz saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burun chaqirdi. 1395-hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozining kechining hammasi o'tib ketganga qadar bakli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushu hozirgi vaqt xuftaning eng afzal vaqti edi dedi. 1396-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz bir kecha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul bo'ldingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi: haqiqatan sizlar bu xuftan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turmoq emas. Ummatimga ig'ir kelib mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mush soat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim, Nasai. 1397-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: bir kecha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozidan mashg'ul bo'lib qolib, baklik kechiktirdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik.
Ondan Rasululloh qishimizga chiqib, bugun kecha zimin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398-hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohning uziki to'g'risida so'ralganda u mundaq dedi. Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozni yarim kechagacha kechiktirib, ondan kelib haqiqatan kishilar namozlarni o'qib, yatoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarla namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egisining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni yana xuftanni kechining yarimgacha kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzgining oqiga qarab atdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud. 1399-1400-hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab, yarim kechagacha turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab atdim. 1401-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kemida birga kelgan hamrohlarim bilan birga Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishig'i xuftan namozini o'qilib boradi ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ishi chiqib qolib, xuftan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rninglar jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Xushbisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim. 1402-hadis. İbn Jurayj mundaq deydi. Men atoqqa kishilar atamat deydigan vaqtda namozdan imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xuftan namozini mushunday qilib o'qish buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yon chekisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xuftanning qanchalik muddat kechiktirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechasi xuftanni kechiktirganda kechiktirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xuftanni kechiktirish mushaqqat bo'lib 1403-1404-hadis. Jabir ibn Sumayt radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi. Lekin xuftanni sizlarning xuftan namozinglardan sal kechiktirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sizlarga yezliq chorvachi arabiylar kech namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kech tarafda qarang'uda saqachqa shundaq deyishdi." Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409-hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Mo'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qorong'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim. 1411-1411-hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi. Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngishda kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shonni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xuftanni bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi, oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Bomdodni qarang'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413-hadislar. 1414-hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men dadam bilan birga Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozini qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni ching tushda kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun texi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz sha'an to'g'risidagi so'zni unutib qoptiman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlar atamat ya'ni qorong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Bomdod namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytadi. Bomdodga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda holim qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417-hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi putqollari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozini o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozini o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana nafla ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan hojatga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan. Sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hamisi bir-birining yutsuq urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421-hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilib" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq muomala qilish to'g'risida. 1423-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi." Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'u tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin, bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi" degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasa'iy. 1424-25-hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir." 1426-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir." 1427-28-29-1430-hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 daraja afzal, ustun qilinadi."
Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, ondan namozga azon to'plashga buyursam, ondan bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, ondan men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam" deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri semizrek bir tal so'nakni yoki qo'yning paqalchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ina go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozga kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bu dunyoda bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozdir. Agar ular bu ikki namozdagi fazilatni bilsa edi, ömrüm bo'lsa kelatdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylari bilan qo'shib ko'ydirib versam." Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: "Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirib versam deyman." Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlarlar kelmaydi. Hozirmi shundaq bo'lyapti. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266 bab. Azonni anglagan kishiga masjidga kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab opirgan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267 bab. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotidi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'linib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azon to'g'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim erta, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'g'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhafaza qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda ozsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil qilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotidi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 268 bab. Muazzin azon aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440 hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi: Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azon to'g'lanib bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi dedi. 269 bab. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442 hadis. Osmon radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim xutbandan namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarmigacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi. Ahmad, Muslim.
1443, 44, 1945 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisida kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Allah ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Alloh biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga chiqing turinglar. Muslim diska 1051 hadis, Tirmizi 206 hadis, Ahmad 18060 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xutba namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 270 bob. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448 hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berishga qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozgoh qilishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishimni patiqinda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kelishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdila, uyingning qayerda namoz o'qib berishini yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini davzaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud qasam qilib bergandir. U qaytib berib Itban radhiyallohu anhudan so'raganda u yana tunji qadimqidek so'zlab bergandir. Zuhayri mundoq deydi: Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqini talab qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini davzaq qaram qildi degandan keyin nurg'un farzlar, nurg'un ishlar nozil qilindi. Biz bu ishni shu narsalarga yetib bordi deb qaraymiz. Bu so'z bilan mag'rurlanmaslikqa qodir bo'lgan kishi mag'rurlanmasin. Ya'ni shu farzlarni to'liq ado qila olgan kishi jannatda. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 251 bob namozga cho'ng sifatlik, tamkinlik bilan kelish, aldirab yurib kelishni cheklash to'g'risida. 1310-1311 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirab minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar. O'tib ketganda bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Biringlar namozni maqsad qilgan bo'lsa, u namozning ichida bo'lgan bo'ladi. Ya'ni namoz o'qiyotgandek bo'ladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar to'plagan. 1312 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga azan aytilsa, yugurib kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. 1313 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, yugurib so'qildab kelmay, aldirmay minib kelinglar. Xotirjamlikni, tamkinlikni lozim tutinglar. Tapqininglarni o'qinglar, o'tib ketgani bo'lsa, to'liqlab kamil qilinglar. Ahmad, Bayhaqi, Nasai, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majahlar. 1314-1315 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qiyotdik. Rasululloh ularning harakat ovozlarini anglab, namozdan keyin "O sizlarning nima ishinglar?" dedi. Ular "Biz namoz oldirab qoldik" dedi. Ondan Rasululloh mundaq degan: "Bundan keyin undaq qilmanglar. Namozga barsanglar, oldirmay, xotirjam, tamkinlik bilan beringlar. Yugurib, so'qildab bormanglar. Tapqininglarni o'qinglar, sizlardan o'tib ketganini to'liqlab kamil qilinglar." Ahmad, Bayhaqi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 252 bob kishilar namozga qachon o'rnidan turdi? 1316-1317 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Namozga takbir aytilsa, sizlar mening chiqib bo'lganimni ko'rmaguncha o'rninglardan turmanglar. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasailar to'plagan sahih.
1318-1319 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan namozga takbir aytildi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqishdan burun saflarni tuzab olgan edik. Ondan Rasululloh kelib namozga oyda turib takbir aytishdan burun bir narsa esiga kelib bizga hozirgidek holatda o'z o'rninglarda jim turib turinglar deb ishorat qilib qo'yib qaytib ketdi. Biz o'ri turgan holda chiqishni saqlab turdik. Ondan g'usl qilib, yuyinib namozga keldi. Valanki sochlari suv temib turardi. Ondan takbir aytib, ularga namoz o'qib berib, namozni o'qib bo'lganda, haqiqatan men junub edim, yuyinishni unutib qoptiman dedi. 1320-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lishi uchun namozga takbir aytiladi. Rasululloh o'z o'rnida turishdan burunla kishilar saf tartib, saflarini tuzab qo'yadi. 1321-hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Bilal radhiyallohu anhu kun qarilgan namozga azan aytadi. Ondan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqmoqchi takbir aytmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga chiqqanda Rasulullohni ko'rib, ondan takbir aytadi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 253-bob. Kim namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi degan to'g'risida. 1322-hadis. 1323-1324-hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim imom bilan birga namozdan bir rakat topsa, jazman shu namozni to'liq topgan bo'ladi. Ahmad, Buxoriy, Muslim. 1325, 1326, 27, 28, 1329 hadislar. Abu Hurayra, Aisha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir rakat topsa, jazman u bomdod namozini topgan bo'ladi. Kim kun kirishdan burun asr namozidan bir rakat topsa, jazman u asr namozini topgan bo'ladi. Ya'ni oxirini o'zi to'liqlab o'qiladi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim to'plagan. Muslimdan keyingi 4 kitobni to'plagan. Sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlardan bir kishi kun kirishdan burun asr namozidan bir sajda, bir rakat topsa, namozini kamil to'liq qilib olsin. Kun chiqishdan burun bomdod namozidan bir sajda topsa, bu namozini kamil qilib olsin. Buxoriy bilan Nasa'iy to'plagan. Sahih. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 254-bob 5 vaqt namozining vaqtlari to'g'risida. 1330-1331 hadislar. Ibn Shihab mundaq deydi: Bir qatim Xalif Ömer ibn Abdulaziz asr namozini azroq kechiktirdi. Urvat uningga "Ammo Jibril tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lib namoz o'qib bergan" deb eslatdi. Xalif Ömer ibn Abdulaziz: "Ey Urvat, menmi sen deganni bilaman" deb buni aytishni so'zlagan. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril alayhissalom tushib menga imom bo'ldi. Men uning bilan birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan yana birga namoz o'qidim. Ondan u men mushunga buyurilgan dedi. Ya'ni 5 vaqt namozining vaqtlarini Jibril tushib birga namoz o'qib ko'rsatib qo'ygan. Oxirida buni menga Alloh buyurgan degan bu hadis ijmoliy qisqacha bayon qilingan. Vaqti tafsili so'zlangan sahih hadislar Mishkatda va Sahih o'tib ketdi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Ibn Majah to'plagan. 1332, 33, 34, 1335-hadislar. Aisha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namozini shundoq burun o'qiydi-ki, bu chaqda taqiy kunning nuri hujramga tushib turadi. Kunning nuri ostidan yuqori o'rlangan chaqdalar asrni birinchi vaqtida o'qiydi. Taqiy zavoldan keyingi soat qaytlanmagan ham yo'qman edi. Yoki hujrning ichiga taqiy soat tushgan edi. Narsining soati o'zining bir o'qishidek bo'lganda asr vaqti kirdi. Sham namozining 2,5 soat burun o'qisa bo'ladi. 1336-hadis. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bomdod namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning bir taraf chiqishi bo'ladi. Ondan peshin namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti asrning vaqti kirguncha. Ondan asr namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha bo'ladi. Ondan sham namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti shafaq g'oyib bo'lguncha. Ondan xutbat namozini o'qsanglar, uning ado qilinadigan vaqti yarim kecha bo'lguncha bo'ladi. 1337-1338-hadislar. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Peshin namozining vaqti asrning vaqtigacha, asr namozining vaqti kunning kirish oldida sarg'aygan vaqtigacha, shamning vaqti shafaq nuri g'oyib bo'lguncha, xutbatning vaqti yarim kechagacha, bomdodning vaqti kun chiqishi bo'ladi. 1339-hadis. Ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan:
Peshin namozining vaqti kun qayrilgandan boshlab kishining soyasi o'zining o'qishidek tushkuchi bo'ladi. Asrning vaqti kirib qolmasa, peshin vaqti xibardir. Asrning vaqti kun sarg'ayib qolmasa o'qilsa bo'ladi. Kun ya'ni qizillik g'oyib bo'lmasa xibardir. Kun kirishi bilan o'qiladi. Qizillik yo'qonaman o'tib ketadi. Tunning vaqti kechining o'ttirib yarmigacha bo'ladi. Bomdodning vaqti subuh yorg'andan boshlab kun chiqqacha. Kun chiqib qolsa namozdan to'xtab turib, kun chiqib haqiqiy chiqib bo'lganda o'qiladi. Chunki kun shaytonning ikki mingiz ortidan chiqadi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Dawud to'plagan sahih. 1340-hadismi yuqoriga o'xshashdir. 1341-hadis. Abu Kasir rahimahulloh tan jismni rohatlantirish bilan ilm hosil qilib bo'lmaydi. Ilm o'zligidan asl hosil bo'lmaydi. Ilm hosil qilish uchun pok mushaqqatlik, jafo mushaqqatlik kirish lozim degan. 1342, 1343, 1344, 1345-hadislar. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhu ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiy xil igiz nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tanga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subuhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhu ni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kichik turib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avval kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi. Lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Shukranda bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'z qani dedi. U kishi mana men 1345-hadis. Burayda radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozning vaqti to'g'risida so'raganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga "Sen mushu 2 kun biz bilan birga namoz o'qigan" dedi. Birinchi kuni tushda kun qayrilganda Bilal radhiyallohu anhu ni azon to'lashga buyurdi. Ondan uni peshinga takbir etishga buyurdi. Ondan uni asrga takbir etishga buyurdi. Kun taqiqali igiz nuri kuchli edi. Ondan uni kun kirganda shomga takbir etishga buyurdi. Ondan uni shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lganda tanga takbir etishga buyurdi. Ondan uni subuhi yorganda bomdod takbir etishga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Ikkinchi kuni bo'lganda Bilal radhiyallohu anhu ni peshinga so'yitibroq, ya'ni sal kechiktirib azon to'lashga buyurdi. Bilal radhiyallohu anhu ko'rsatma bo'yicha shunday qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avval kunlarda peshinni so'yitibroq o'qishni yaxshi ko'radi. Asrni bo'lsa kun xili igiz chog'da o'qidi, lekin birinchi kundagidan kechiktiribroq o'qidi. Shom namozini shafaq ya'ni qizillik g'oyib bo'lishdan burunroq o'qidi. Tunni bo'lsa kechining 3dan biri o'tib bo'lganda o'qidi. Bomdodni birinchi kundagidan aqatibroq o'qidi. Ondan namozning vaqti to'g'risida so'rovchi qani dedi. U kishi "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. Ondan namozning vaqti to'g'risida savol so'rovchi qani dedi. U kishi "Mana men ey Allohning elchisi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozinglarning vaqti sizlar ko'rgan shu 2 kundagi 2 xil vaqtning oraliqidagi vaqtdir dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jibril menga Baytullohda 2 qitim imom bo'ldi. Menga peshinni kun qayrilgan chog'da o'qib berdi. Bu chaq bo'lsa, kishining soyasi quyoshga ariqni qilib tursa, o'ng oyog'ining sho'nisi ustiga tushadi. Menga asr namozini kishining soyasi o'zidagi bir o'xshash kelgan o'qib berdi. Shom namozini ro'za iftor qilgan chog'da o'qib berdi. Tan namozini shafaq, ya'ni qizillik yo'qanda o'qib berdi. Bomdod namozini ro'za taom, sharab harom bo'ladigan chog'da, ya'ni subuhi yorg'anda o'qib berdi. Әтсі маңа пешінне әр нәрсінің сайысы өзідек бір оқшыр еткенді оқып берді. Әсірі болса, нәрсінің сайысы өзідек кішікке оқшыр еткенді оқып берді. Шамны яныла оқшаш күн керісіге оқшыды. Құттанны болса, кешінің әввелгі 3-тен бірді оқып берді. Бамдатны болса, сүбхейін ақатыпырақ оқыды. Ondan bana qarab, "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bana bu senden burunqi peygamberlerinin namaz okuyduğu vakti idi. Namazın vakti muşu 2 gündeki 2 xil vaqtının arasındaki vaqtdır" dedi. Ahmed, Abu Dawud, Tirmizi, Hakim toplagan. Sahih. To'g'ri. Shu araliqda o'qsa o'z vaqtida o'qigan bo'ladi. Yuqorida amalning eng afzali tunji vaqtida o'qilgan namoz va shundaqla o'z vaqtida o'qilgan namoz degan sayyiatlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar birinchi vaqtda o'qiydi. Ular yaxshilikqa oyatda deyilgandek oldiraydi. Bismillahirrohmanirrohim.
Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 255 bab. Masjid jamoatiga borgacha yo'lda issiq o'tib ketadigan kishining peshinni havo so'yganda o'qilishi to'g'risida. 1346, 47, 1348, 49 va 1350 hadislar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: havo bak qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir ikki nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Umar, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan sahih. 1351 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan muazzin peshinga azan aytmoqchi bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal tuyitib aytgan, yana sal saqlayli deydi. Va havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning qattiq haroratining ta'siridan deydi. Biz qum davrlarining zavoldan keyingi soyasini ko'rganda peshin o'qiydi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majah. 1352, 53, 1354 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: havo va qizib ketsa, namozni, ya'ni peshinni havo so'yganda o'qinglar. Haqiqatan qizliq harorat do'zaxning zahri, do'zax parvardigoriga bir qismi yana bir qismini yeb ketdi deb shikoyat qildi. Alloh uningga yozda bir, qishda bir ikki nafasni qilib berdi. Yozdagi nafasnishi bo'lsa, sizlar topgan qizliq harorat shudir. Qishdagi bo'lsa, sizlar topgan qattiq sovuq shudir. Yana bir xotirda yozda sizlar topgan qizliq harorat uning zahri, qishdagi sizlar topgan sovuqmi uning zaharlik ta'siri deyilgan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ibn Majalar, Abu Hurayra, Abu Zar, Ibn Mas'ud, Abu Said radhiyallohu anhulardan to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 256 bab. Havo qattiq isib ketgan ahvolda peshinni tunji vaqtida o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1355 hadis. Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni kun qarilganda o'qiydi. 1356-57 hadislar. Habbab radhiyallohu anhu bunday deydi: biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, sizlar namozni havo qizib ketganda o'qishga putlarimiz qumda ko'yib ketdi deb, havo issiqcha namoz o'qish to'g'risida shikoyat qilsak, bizning bu so'zimizni anglamadi, ya'ni kari bo'lmadi. 1358 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan havo qattiq qiziq chog'da namoz o'qiydik. Bizdan biror kishi peshonasini zimin qo'yishga qodir bo'la olmasa, kiyimini yeyib, ondan shuning ustiga sajda qiladi. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasida peshin o'qib qolsak, sajdgohning qiziqligidan qo'rqib, kiyimlarimizning ustiga sajda qilardik. Ya'ni shundoq burun o'qiydi demakchi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 257 bab. Asr namozini burunroq o'qishning mustahabligi to'g'risida. 1359, 1360 hadis. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asrning kun xili igiz ustun nuri kuchli chog'da o'qiydi. Asrni o'qib qaytguncha xili yiroqdagi uylarga kun kirishdan burun qaytib bora oladi. U uyga borgan chog'dami kun yanada igiz turadi. U joylar Madinadan 4 mil, ya'ni 8-9 kilometr chiqadi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 1361-62 hadislar. Anas radhiyallohu anhu bunday deydi: biz asrni shundoq burun o'qiydik-ki, kishi asr namozini o'qib bo'lib Quboga bormoqchi bo'lsa, kun xili igiz vaqtida yo'riq bora oladi. Bizdan biror kishi asrdan keyin amr jamoatiga borsa, ularning texi asr o'qiyotganligini topadi. 1363 hadis. Ilohi bunday deydi: biz peshin namozini qaytib, asr Anas radhiyallohu anhuning Basradagi uyiga kirdik. Uning uyi masjidning yonida edi. Biz kirganda u asr o'qidinglarmi dedi. Biz texi hozirlab peshin namozini qaytdik dedik. U hozir degan asrning vaqti bo'ldi. Asrni o'qinglar dedi. Biz namozni o'qib qaytganda u bunday dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: agar ashu munofiqning namozidir, u bo'lsa kunga intizor bo'lib o'tirib, kun shaytonning ikki mingiz orasida bo'lib qizib sarg'ayganda dasturib, xuddi qushdek to'yatni chuqib tok sajda qilib qo'ydi. U faqat namozda Allohni azli eslaydi. Ya'ni namozni beklik kechishtiradi. Bo'libmi asrni Allohni eslamaydi. 1364 hadis. Abu Umama bunday deydi: biz Umar ibn Abdul Aziz bilan birga peshin namozini o'qib chiqib, ondan Anas radhiyallohu anhuning qishiga kirsak, u asr o'qitdi. Men: "Ey tog'a, siz o'qigan bu namoz qanday namoz?"
desam, u bu asr namozidir. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga mushundaq burun o'qiydigan Rasulullohning namozidir dedi. 1365 hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga asr namozini o'qib berdi. Namozdan qaytganda Bani Salamatdan bir kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, biz bu tugimizni o'ltirishni iroda qildik. Buningga sizning hozir bo'lishini yaxshi ko'ramiz" dedi. Rasululloh bo'ladi deb bilmadi. Bizmi bilmadik. Tugi tehi bo'g'izlanmagan ekan. Ondan tugi bo'g'izlanib taqsim qilinib pishirıldı. Ondan biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq qoldi deydik. 1366-67 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga asr namozini o'qiydik. Ondan bir tugi o'ltirilib, go'shi 10 kishilik taqsim qilinadi. Ondan u go'sh pishiriladi. Biz kun kirishdan burun u go'shni pishiq qoldi yeydik. Ya'ni asrni kun xili egiz chog'da o'qiydi. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 258-bob. Asr namozini qazo qilib o'tgan kishi qattiq qulluq qilish. Kishiga qattiq qulluq qilish. 1368, 1369, 1370 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Asr namozi qazo bo'lib o'tib ketgan kishining xuddi ahli bolalari barliq mol-mulklari halok bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqi 4 kitob to'plagan sahih. Chunki bomdod bilan bu asr namozi va boshqa amallar jannatda Allohni ko'rishga munosabatlik. 1371, 1372 hadis. Ali radhiyallohu anhudan Xandak kuni Ahzab qo'shini musulmonlarni kun kirgicha asr namozidan mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh ularning uylariga, qabrlariga o'tni to'lib o'tgan. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrni mashg'ul qilib to'sib qo'ydi degan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 4 kitob to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 259-bob. Asr namozi usta namozdir degan kishining dalili. 1374, 73, 75, 76 va 1377 hadislar. Ali radhiyallohu anhudan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Xandak kuni mushriklardan bo'lgan aksab qo'shini musulmonlarni kun qildirib qolgacha yoki kirgicha asr namozini mashg'ul qilib qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xandakdan kirib chiqish o'qizib turib, Alloh ularning uylariga, qabrlariga, qo'saqlariga o'tni to'lib o'tgay. Chunki ular bizni kun kirgicha usta namozdan, ya'ni asrdan to'sib qo'ydi degan. Ve asrni Sham qit'asining alqida o'qigan. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim 1378 hadis. Abu Yunus radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ayşe radhiyallohu anha meni o'ziga Qur'ondan birini ko'chirib yozib berishini buyurib, "Sen hafizu as-salavati was-salatul wusta" degan oyat kelganda men xabar qilib o'tgan dedi. Men shu oyatga ketganda xabar qilsam, Ayşe radhiyallohu anha menga hafizu as-salavati was-salatul wusta va salatul asri ve qumu lillahi qanitin deb o'qib berib, men bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ana shunday anglagan edim dedi. Asr namozi degani oyatning tafsiri edi. 1379 hadis. Barra'i radhiyallohu anhu tövendiki bu oyat hafizu as-salati ve salatul wusta ve salatul asri ve qumu lillahi qanitin deb nozil qilingan edi. Biz bu oyatni mushoyatda Alloh xohlagan vaqt o'qidik. Ondan Alloh taolo uni mansub qilib amaldan qoldirib, hafizu as-salavati va salatul wusta va qumu lillahi qanitin deb nozil qildi dedi. Shu joyda o'ltirgan bir kishi undaqda wusta namozi asr namozi ekanda dedi. Barra'i radhiyallohu anhu men sana bu oyatning qanday nozil qilinganini va Alloh taoloning qanday mansub qilganini xabar qilib deb berdim. Alloh taolo o'zi biladi. Biz bu oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan billahi xayr uzun zaman shunday o'qigan edik dedi. 1380-1381 hadis. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xandaq kuni Quraysh mushriklerini tanlab ayblashga boshlab, "Ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki kun kirib ketganga qadar asr namozini o'qiy olmay tas-tas qoldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh bilan qasamki asrni men o'qiy olmadim deb butxon degan javob tushib tarat oldi. Bizmi tarat oldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kuni asr namozini kun kirib ketgandan keyin o'qidi. Ondan keyin sham namozini o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 260-bob bomdod bilan asr namozining fazilati va bu ikki namozni muhofazat qilish to'g'risida. 1382-1383 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari tushib chiqishda almashib turadi. Ular bomdod namozi bilan asr namozida birlashadi. Ondan kunduzning farishtalari asr vaqtida, aranglarda kechini o'tkazgan kechining farishtalari bomdod vaqti bilan ustiga o'rlaydi. Alloh taolo bilib turib ulardan bandilarimni qanday holatda qoldirdinglar deb so'raydi. Ularga barsak namoz o'qiyotdi ekan, ya'ni ularni namoz o'qiyotgan holatda qoldirib chiqdik deydi. Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai
1384-1385 hadis. Jarir radhiyallohu anhudan biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida o'tirib edik. Rasululloh 14 kunlik to'lin oyini qarab bunday degan: "Haqiqatan sizlar yaqinda, ya'ni qiyomat kuni Rabbinglarni ochiq oshkor ko'rsizlar. Xuddi mushu oyni ko'rishda qisqasidan datalash qilmay qinib ko'rgandek. Allohni qinib ko'rsizlar. Buningda shak qilmaysizlar. Agar kun chiqishdan burun bomdod namozi bilan kun kirishdan burun asr namozidan mag'lub bo'lmaslikqa qodir bo'la olsanglar, shunday qilinglar. Ya'ni bu ikki namozni obdan muhabbet qilinglar. Bu oxiratda Allohni ko'rishga foydali. Ondan kun chiqishdan burun va kun kirishdan burun Rabbingga hamd aytish bilan birga tasbih aytqin. Ya'ni namoz o'qigan degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Buxoriy, Muslim, Ahmad, Bayhaqi, Abu Dawud, Nasa'iy, Tirmizi, Ibn Majah to'plagan sahih. Allohni oyga o'xshatmagan, balki oy cheklik kichik maqsad turib, hammasi uni qinib ko'rgan. O'zi oy bilan birga bo'lgandan his qilgan. Alloh uningdan katta ulug'dir, o'xshashi yo'qdir. Hammasi o'zini Alloh bilan birga his qiladi. Allohmi birga bo'ladi. Hammasi qinib ko'radi. Buning uchun bomdod namoziga, asr namoziga, hamma namozga chingtirish lozim. Xitob sahobalari bo'lgan ekan, sahobalardek bo'lish lozim. Allohning o'xshashi yo'qdir. Qiyomat kuni Allohni mu'minlarning ko'rishi to'g'risidagi hadis mutawatirdir. Eng ishonchli qat'iy ilmni foyda berdi. Buningga oyatmi dalil bordir. Oyatdagi ziyoda deganni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, tabiinlar Allohning jamoli degan. Ular Rabbiga qarab turdi deganmi bor. Jannatda jannat ahliga xolganlar bor degan oyatmi bor. Dalil ko'pdir. 1386-1387 hadislar. Ammar ibn Ruwaybaning dadasi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kun kirishdan burunqi va kun chiqishdan burunqi namozni, ya'ni bomdod bilan asr namozini o'qigan kishi hargiz do'zax kirmaydi. Basra ahlidan bir kishi uningga sen bu hadisni Rasulullohdan olganmi deb so'radi. U anglagan desa, haliq kishi menmi guvoh beramanki, bu hadisni Rasulullohdan men anglagan edim. Ikki qulqim anglab dilim yod etib olgan edi dedi. Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Nasa'iy 1388-89 hadislar. Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kim kechirki ikki sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xuftan namozini jamoat bilan o'qisa, u kishi jannatga kirdi. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 261-bob. Shom namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shom namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz shom namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz shom namozidan qaytibmi, etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 262-bob. Xuftan namozining vaqti va uni kechiktirib o'qish to'g'risida. 1393-1394 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atamat deb atilgan xuftan namozini beklashib kechiktirdi. Umar radhiyallohu anhu ayollar bilan bolalar uxlab qoldi deb to'limoqchi chiqmadi. Ondan Rasululloh chiqib masjid ahliga Allohning elchisini namozga saqlasanglar sizlarga nima bo'lmoqchi edi? Bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi bu namozni saqlab turmadi dedi. U kishilar orasiga islom dinini keng tarqalishdan burun chaqirdi. 1395 hadis. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechining hammasi o'tib ketganga qadar bekli kechiktirdi. Hatto masjid ahli uxlab qoldi. Ondan chiqib namoz o'qib berib, agar ummatimga mushaqqat selib qo'ymaydigan bo'lsam, ularga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, mana mushu hozirgi vaqt xuftanning eng afzal vaqti edi dedi. 1396 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab turdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga kechining 3dan biri yoki undan ko'proq vaqt o'tganda chiqdi. Ahlidagi biror ish mashg'ul qildingmi yoki undan boshqa ishmi bilmadik. Chiqqanda mundaq dedi: haqiqatan sizlar bu xuftan namoziga intizor bo'lib saqlayapsizlar. Hozir bu namozni sizlardan boshqa din ahlidan hech kishi saqlab turmoq emas. Ummatimga ig'ir kelib mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularga bu namozni mushtarat o'qib beratdim. Ondan muazzinni namoz takbir etishga buyurib namozni o'qidi. Muslim, Nasa'iy 1397 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozidan mashg'ul bo'lib qolib, beklik kechiktirdi. Biz masjidda mugdab qilib, ondan uyg'ondik. Ondan yana mugdab qilib, ondan yana uyg'ondik. Ondan Rasululloh qashimizga chiqib, bugun kecha zamin ahlidan sizlardan boshqa hech bir kishi namozni saqlab turmadi dedi. 1398 hadis. Abu Said Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohning o'ziki to'g'risida so'rganda u mundaq dedi:
Bir qatim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini yarim kechaga kechiktirib, ondan kelib haqiqatan kishilar namozlarni o'qib, yotoqlarini ilib uxlab bo'ldi. Haqiqatan sizlar namozni saqlab tursanglarlar, namozning ishi turgan hisoblanasizlar. Ojizlarning ojizligi, kasallarning kasalligi, hojat egasining hojati bo'lmagan bo'lsa, men bu namozni, ya'ni xuftanni kechining yarim kechiktirib o'qiydim dedi. Men Rasulullohning kumushdan yasalgan uzgining oqiga qarab o'tdim. Rasululloh so'l qo'lining nomsiz barmoqini ko'targan edi. Ahmad, Nasai, Abu Davud. 1399-1400 hadis. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuftan namozini saqlab, yarim kechaga turdik. Ondan Rasululloh kelib namoz o'qib berib, bizga muborak yuzi bilan oldini qildi. Go'yoki men Rasulullohning qo'lidagi kumushdan yasalgan uzukning oqiga qarab o'tdim. 1401 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan men kemida birga kelgan hamrohlarim bilan birga Budhan degan joyga tushdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu chaqda Madinada ekan. Ulardan bir necha nafar kishilar navbatlashib, har kishisi Rasulullohning qishig'i xuftan namozini o'qilib borar ekan. Bu qatim bizga navbat kelib qoldi. Rasulullohning mashg'ul bo'ladigan ish chiqib qolib, xuftan namozini yarim kechada o'qib berib, ondan namozni ado qilib bo'lganda ularga o'z o'rningizda jim turinglar, men sizlarga ta'lim beraman. Xushbisharat elinglarki, haqiqatan bu Allohning sizlarga qilgan ne'mati. U bo'lsa-mu bu soatda sizlardan boshqa hech bir kishi namoz o'qimaydi dedi. Biz bundan xushal bo'lib qaytdik. Buxoriy, Muslim. 1402 hadis. İbn Jurayj mundaq deydi: Men ataqqa kishilar atamat deydigan xuftan namozini imom bo'lgan yoki yolg'iz holatda qaysi vaqtda o'qishni yaxshi ko'rsan desam, u menga men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deyilganini anglagan edim. Bir kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuftan namozini kechiktirdi. Kishilar uxlab, ya'ni mugdab uyg'onishdi. Ondan mugdab uyg'onishdi. Ondan Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, namoz o'qiyli dedi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chochlari suv temitgan holda qo'lini beshining bir tarafiga qo'ygan holda chiqib, agar ummatimga mushaqqat bo'lib qolmaydigan bo'lsa, men ularni xuftan namozini mushundoq vaqtda o'qish buyurdim dedi. Men atoatdan Rasulullohning qo'lini beshib qanday qo'yganligini xuddi Ibn Abbos bayon qilib bergandek bayon qilib berishni so'rasam, u barmoqlarining oraliqini bir-biridan yiroqlashtirib echib, barmoqlarining atrofini beshining bir tarafiga qo'yib, ondan bosh barmoqni qo'lining bir tarafiga va yanchisiga, soqolining ustun yon tarafiga tekkanga qadar ostimi emas, tizmi emas surat normal yuritdi. Men uningga sana Rasulullohning shu kishisi xuftanni qanchalik muddat kechirganligi bayon qilindi desam, men uni bilmayman. Lekin men imom bo'lgan yoki yolg'iz qolgan holatimda xuddi Rasululloh kechisi xuftanni kechirganda kechirib o'qishni yaxshi ko'raman. Agar sana yolg'iz qolgan xuftanni kechirdirish mushaqqat bo'lib 1403-1404 hadis. Jabir ibn Sumayt radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozni sizlarning namozinglarga o'xshash o'qiydi, lekin xuftanni sizlarning xuftan namozinglardan sal kechirib o'qiydi. Namozni nahayat yengil, lekin kamil o'qiydi. 1405-1406 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlarga yezliq charuvchi arabiylar kechish namozinglarning shon degan ismiga atmab qarang'u deyish bilan g'olib kelolmasin. Chunki u namoz Allohning kitobida isha, ya'ni shon deyiladi. Ular tugillarini kechtiribda qarang'uda qochqa shundoq deyishdi. Ahmad, Muslim, Nasai, Abu Davud, Ibn Majah to'plagan. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 263-bob. Bomdod namozini qarang'udiroq tunji vaqtida o'qishning yaxshiligi va uningdagi qiroatning miqdori. 1407, 1408, 1409 hadislar. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Mu'min ayollar bomdodni Rasululloh bilan birga o'qiydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini shundoq burun o'qiydiki, ayollar kasoyalariga yo'gangan holda qaytganda, namozdan qaytgan chog'ning qarang'uligidan ularning kimligini hech kishi tunimaydi. Buxoriy, Muslim. 1410-1411 hadislar. Ali radhiyallohu anhuning nevrasi Muhammad rahimahulloh mundaq deydi: Biz Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining vaqti to'g'risida so'rasak, u bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni kun xili egiz nuri tushish chog'da o'qiydi. Shomni kun kirgan chog'da o'qiydi. Xuftanni bo'lsa kishilar ko'p bo'lsa burunroq o'qiydi, oz bo'lib qolsa sal kechiktirib o'qiydi. Bomdodni qarang'u chog'da o'qiydi dedi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan hadis. 1412-1413 hadislar. 1414 hadislar. Sayyara radhiyallohu anhu mundaq deydi: Men dadam bilan birga Abu Barzat Aslamiyning qishig'iga kirgan edim. Dadam radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz namozini qanday o'qiydi dedi. Abu Barzat Aslamiy radhiyallohu anhu uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar birinchi tunji namoz deydigan peshinni cho'ngchida kun qayrilgan chog'da o'qiydi. Asrni o'qigandan keyin bo'lsa, bizning birimiz shaharning eng yiroq tarafdagi o'rniga qaytib bora oladi. Kun tehi shu chog'dimi egiz nurliq turadi. Namoz shon to'g'risidagi so'zni unutib qolibman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
Sizlar atamat yani qarong'udagi namoz deydigan xutbani kechiktirib o'qishni yaxshi ko'radi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yoqtirmaydi. Bomdod namozining kishi yenidagi billa o'tirgan kishini aram tunaydigan chog'da qaytatdi. Bomdodga 60 ni 100 oyat o'qiydi. Yana bir xotirda xutbanning kechining 3 dan 1gacha kechikib parvo qilmaydi. Xutbandan burun uxlashni, xutbandan keyin so'zlashni yaxshi ko'rmaydi deyilgan. Buxoriy, Muslim. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 264-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1415-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda holing qanday bo'lib ketadi? Men nima buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar u namozni ular bilan birga topsang, ular bilanmi o'qigin. Haqiqatan bu sen uchun nafl bo'ldi" dedi. Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah. 1416-1417 hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga garchi put qo'llari kesilib ketgan cho'loq qul boshliq bo'lsa-mu, anglab itoat qilishimga, namozni o'z vaqtida o'qishimga vasiyat qilib mundaq degan: "Ey Abu Zar, haqiqatan bundan keyin namozni vaqtlardan kechiktiradigan amir boshliqlar bo'ladi. Ogoh bo'lganki, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan ularning qashiq borgin. Agar ular namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, senmi namozni o'z vaqtida o'qib saqlab qolgan bo'lasan. Agar ular namozlarini o'qib bo'lmagan bo'lsa, ular bilan birga yana namoz o'qigin. Bu namoz sana naflat ziyoda bo'ladi." 1418-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yutamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amallar imom boshliq bo'lganda sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin, ondan hojatga beravergin. Agar sen masjid ichida turganda namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin" dedi. Muslim 4 kitob to'plagan, sahih. Ya'ni Abu Davud, Nasa'iy, Tirmiziy, Ibn Majah to'plagan. 1419-hadis. Abul Aliyaga Abdullah, uningga Abu Zar radhiyallohu anhu, uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'qsuq urib qo'yib bundoq degan: "Ondan hammasi bir-birining yo'qsini urib qo'yib degan. Namozni o'z vaqtida o'qigin. Agar ular bilan birga yana shu namozni topsang, haqiqatan men namoz o'qib bo'ldim, endi o'qimayman demasdan, ular bilanmi yana o'qigin. Bu nafl bo'ladi." Nasa'iy, Ibn Hibban. 1420-1421-hadislar. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'tamga urib qo'yib bundoq degan: "Sana namozlarni o'z vaqtidan kechiktiradigan amirlar imom boshliq bo'lganda, sen shunday qavmlarning orasida qolsang, holing qanday bo'lib ketadi? Men nimaga buyuringlar desam, sen namozni o'z vaqtida o'qigin. Ondan namozga takbir aytilib qolsa, ular bilanmi o'qigin. Ular bilan o'qigan namozni nafl qilvat" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 265-bob. Namozni tunji vaqtidan kechiktirishning makruhligi, imom kechiktirsa iqtido qiluvchining qanday qilishi. 1422-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 hassa afzaldir." Nasa'iy, Ibn Majah. Bunun mavzu xato tarjima qilib qopti. Jamoat namozining fazilati va jamoatdan ayrilib qolishga qattiq ma'lum qilish to'g'risida. 1423-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz biringlarning yolg'iz o'qigan namozidan 25 yass fazilatda ustun turadi. Darajasi ortiqdir. Kechining va kunduzning farishtalari bomdod namozi berilishidi." Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Agar xohlasanglar, ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qarong'u tushgan vaqtga qadar namoz o'qigin, bomdod namozini o'qigin. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namozida hozir bo'ladi" degan oyatni o'qinglar dedi. Buxoriy, Nasa'iy. 1424-25-hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qigan namoz yolg'iz kishining namozidan 25 namozga tengdir." 1426-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Imom bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 25 afzaldir." 1427-28-29-1430-hadislar. İbn Ömer radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan birga o'qigan namoz yolg'iz o'qigan namozdan 27 darajə afzal, ustun qilinadi."
Malik, Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah to'plagan sahih. Bu xil hadis mutawatirdir. 1431 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jinim qo'l ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, haqiqatan men o'tin to'plashga buyursam, o'tin yig'ilsa, ondan namozga azon to'lashga buyursam, ondan bir kishini buyursam, kishilar imom bo'lib tursa, ondan men namozga jamoatga chiqmagan kishilarning orqasidan berib, ularning ustiga uylarini ko'ydirib o't qo'yibsam" deb maqsad qildim. Alloh bilan qasamki, ularning biri semizrek bir tal so'ngakni yoki qo'yning qolchiqining orasiga yaxshiroq ozg'ini go'shtni topa olishni bilsa, albatta xuddi namozga kelatdi. Lekin shunchalik naf foyda bu dunyoda bo'lmag'achqa ular kelmadi. Hozirmi shu? Buxoriy 608 hadis, Nasai 839 hadis, Muslim Malik to'plan sahih. 1432 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Munofiqlarga namozning ig'ir keldigini xuddi namoz bilan bomdod namozdir. Agar ular bu ikki namozga fazilatni bilsa edi, ömrüm bo'lsa kelatdi. Haqiqatan men mundaq maqsad qilyapman. Namozga buyursam, takbir aytilsa, bir kishini buyursam, kishilarga namoz o'qib bersa, ondan men nurg'un kishilar bilan o'tin olib berib, namozga jamoat chiqmagan kishilarni uylar bilan qo'shib ko'ydirib versam." Abu Davud, Ahmad, Ibn Majah, Bayhaqi. 1435 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jumaga kelmay uyda qolgan kishilar to'g'risida mundaq degan: "Haqiqatan men bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyursam, ondan men jumaga kelmay uyda qolgan kishilarning uylarini ularning ustiga o't qo'yib ko'ydirib versam deyman." Muslim, Ahmad to'plagan sahih. U chaqda jumaga faqat munofiqlar kelmaydi. Hozirmi shunday bo'lyotdi. Juma musulmonlarga muhim ibodat, ham ilm olish o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 266-bob. Azonni anglagan kishiga masjid kelishning vojibligi to'g'risida. 1436 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga bir ama kishi kelib, "Ey Allohning elchisi, meni masjidga yutlab opiradigan kishim yo'q" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni o'z uyida o'qishga ruxsat qilishni so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ruxsat berib bo'lib, u kishi orqasini qilib manganda uni chaqirib, "Sen namozga to'langan azonni anglamsan" dedi. U kishi "Ha, anglayman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Undaq bo'lsa chaqiriqqa ovoz qo'shib masjidga kelgin" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 267-bob. Namozni jamoat bilan o'qish hidoyat sunnatlaridandir. 1437-1438 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla yoki kasallarla orqada qolyotdi. Kasallarmi ikki kishining orasida yo'linib namozga keladi. Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri o'rgatdi. Azon to'lanadigan masjiddan jamoat bilan birga namoz o'qish hidoyatning sunnatlaridandir. Kim aytdi, ya'ni qiyomat kuni Allohga musulmon olib uchrashni yaxshi ko'rsa, 5 vaqt namozlarga azon to'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilsin. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambarlarga hidoyatning sunnatlarini to'g'ri yo'lni shariat qilib berdi. 5 vaqt namozlarga azon to'lanadigan masjidda jamoat bilan birga muhofazat qilish hidoyatning sunnatlaridan to'g'ri yo'ldandir. Agar sizlar mushu namozdan orqada qolganlar uylarida namoz o'qigandek, jamoat masjidga chiqmay uylaringlarda namoz o'qisanglar, albatta payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar sizlar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta zalolatda ozsizlar. Har qanday bir kishi tahoratni yaxshi, kamil ilib, ondan mushu masjidlardan birer masjidni maqsad qilib kelsa, Alloh taolo uning uchun u bosgan har bir qadamining barobriga bir yaxshilik qilib, uningdan bir xatolikni, gunohini o'chirib, uni bir daraja yuqori ko'taradi. Haqiqatan men o'zimizga qarab baxsam, namozdan faqat munofiqlikka ma'lum bo'lgan munofiqlarla orqada qolyotdi. Haqiqatan kasal kishimi ikki kishining orasida yo'linib mangdirilib, namozga keltirilib saf turg'izgan edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim shunday qilgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 268-bob. Muazzin azon aytgandan keyin masjiddan chiqib ketishdan cheklash to'g'risida. 1439-1440 hadis. Abu Sha'sa'i mundaq deydi: "Biz masjidda o'tirdik. Bir kishi azon to'lanib bo'lgandan keyin masjiddan chiqib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu u kishi masjiddan chiqib ketishni qarab turib, ammo ma'u masjiddan chiqib ketgan kishi Abul Qosim sallallohu alayhi vasallamga osiylik qildi" dedi. 269-bob. Bomdod bilan xutbani jamoat bilan o'qishning fazilati. 1441-1442 hadis. Osmon radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kim xutbandan namozini jamoat ichida o'qisa, u xuddi kechining yarimgacha qiyomda turib tunigan bo'ladi. Kim bomdodni jamoat bilan o'qisa, u xuddi butun bir kecha namoz o'qib chiqqan bo'ladi." Ahmad, Muslim. 1443-44-1445 hadis. Jundub radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan:
Kim bomdod namozini o'qisa, u Allohning muhofazat qilish ahdisiga kepilligida bo'ladi. Shunga sizlar bu ahdni buzmanglar. Sizlarni Alloh ahdisidan biror narsa to'g'risida surishti qilib talab qilib qolmasin. Alloh biror kishini ahdida to'g'risida talab qilsa, cho'qim topadi. Ondan u kishini yuzicha jahannam o'tib tashlaydi. Sizlar 5 namozni o'qishga ching turinglar. Muslim diska 1051-hadis, Tirmizi 206-hadis, Ahmad 18060 hadis, Abu Musa radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: Kim 2 sovuq namozni, ya'ni bomdod bilan xufta namozini jamoat bilan o'qisa, jannatga kiradi. Bismillahirrohmanirrohim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 270-bob. O'zirsi bor kishiga jamoatga chiqmaslikqa ruxsat qilish. 1446, 47, 1448-hadis. Yetban radhiyallohu anhudan u ansarlardan bo'lib Badr urushida qatnashgandir. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib: "Ey Allohning elchisi, ko'zim ko'rmas bo'lib qoldi. Men qavmimga namoz o'qib beratdim. Agar yomg'ir yog'ib, men bilan qavmim orasidagi vodiy yo'llarda sel bo'lib qolsa, men ularning masjidiga berib namoz o'qib berish qodir bo'la olmayman. Shuning uchun men sizlarning uyimga berib namoz o'qib berishlarini, shu joyni namozga qilishni arzu qilaman" dedi. Rasululloh agar Alloh xolisa bu ishimni patiqanda qilib beraman dedi. Ertasi kun ko'tarilganda Rasululloh Abu Bakr bilan birga kelib izin so'radi. Men kelishga izin berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmasdilar, uyingning qayerda namoz o'qib berishimni yaxshi ko'rsan dedi. Men uyning bir tarafiga ishorat qildim. Rasululloh namoz o'qib takbir aytdi. Biz orqasida turdik. 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Biz Rasulullohni o'zimiz go'sht to'g'rab etgan bug'doy umchuq tutib qoldik. Atrofimizdagi uy ahllaridan nurg'un kishilar yig'ilib, uyga nurg'un kishi to'plashib ketdi. Ulardan birisi Malik ibn Duxshun qani dedi. Yana birisi u degan Alloh va Allohning elchisini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Rasululloh uni bundoq demagan. Uning Allohdan boshqa iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? U bu so'zi bilan Allohning roziligini iroda qilgandi dedi. Ular Alloh va Allohning elchisi olimdir. Biz uning yuzini, ya'ni yuzlanishini tarafdorligini va nasihatini munofiqlarning manfaati uchun deb qaraymiz dedi. Rasululloh haqiqatan Alloh taolo Allohning o'zini, ya'ni jamolini roziqni maqsad qilib, Allohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini dazaq qaram qildi dedi. Bu hadisni Husayn ibn Muhammadni tasdiqlagandir. Abu Ayyub men Rasulullohni bu so'zni deb gumon qilmayman deganda Mahmud